بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى حمد سنالارمز پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم صلاة والسلام درودلارمز وزاتنين اين حبيب خواريلار صحابلار Ansar va muhojirlarga Alloh subhanahu va taoloning roziligi, rizvoni va ularga qiyomatga qadar iymon yo'lida, islom haqiqati yo'lida ergashgan ahli sunna val jamoaga Allohning rahmati, najoti va nusrati bo'lsin. Biroz shamollashim bor, shamollashsal qattiqroq bo'lgan shekilli. Bismillah. Orqaga qaytyapmiz, ya'ni yaxshi tomonga o'zgarishlar bor. Alhamdulillahi robbil alamin. Duoyilar bilan suhbatlarimizni inshaalloh davom ettiramiz. Bugungi suhbatimiz 40 farz ilmi hol mavzusidan 40 farzni davomini suhbatlashamiz inshaalloh. Bugun g'uslning farzi va tayammumning farzi to'g'risida gaplashamiz. G'usl lug'atda yuvish degani o'zi. Yuvish, g'usl, g'osil kalimasi bilan ham ishlatiladi. G'usl deganda mutlaq tahoratning, katta tahoratning poklanishiga ishlatilgan istilohga g'usl deyilsa, g'osil yuvishga ishlatiladi. G'oslul vajhi degani yuzni yuvish degani. G'oslul lubsi desa kiyimni yuvish bo'ladi. G'uslun bo'lsa u g'usl qilishlik. katta tahoratni ado qilishlik ma'nosini ifoda qiladi. G'usl aslida nima uchun inson, masalan biz g'uslni farz deyapmiz. Farzi ayinlar ilmi hol doiralarimizda farzi ayinlarning jumlasiga kiritayapmiz. Nima uchun desa, chunki bu ibodatlar uchun lozim bo'lgan narsalardan. Nima uchun g'usl qilamiz biz? Nima uchun g'usl farz bo'ladi bizga desak, namoz o'qishimiz uchun g'usl farz bo'ladi. G'uslga tashvish qiladigan ummatning namozga tashvishi bor, ya'ni. Nima uchun g'usl bizga vojib bo'ladi, farz bo'ladi? Chunki biz Qur'on o'qiymiz. Qur'on tilovat qiladigan ummatmiz. Qur'on tilovatimiz uchun g'usl vojib bo'lgan o'rinlarda, ya'ni junub holatimizda Qur'on tilovat qila olmaymiz. G'usl demak birlamchi ma'noda musulmonlarning pokligi uchun o'rtaga qo'yilgan ibodat turlaridan hisoblanadi. G'usl ibodat turlaridan. Odat emas. Biz shunday bir ummatmizki, odatiy shakldagi amallarni niyatimizning go'zalligi bilan ibodatga aylantiramiz. Ya'ni bizga islom shariati odatda insonlar qilib yurgan odatiy ishlarini Allohning nazdida ibodat doirasiga, ibodat darajasiga ko'tara oladigan saviyani berdi islom bizga. Bizning iymonimiz, biz tanlagan yo'lning qadri, manfaati, darajoti odatiy ishlarimizni ham ibodat darajasiga ko'tarib qo'yadi.
Ana şu faziletten faydalanışımız gerek. Gusül adlı çömeliş değil başkalar. Biz ne deyimiz? Bunu ibadet deyimiz. Adlı çömelip koyuştan aldın ibadet deyip düşünemiz onu. Gusül Allah'a kurbat hasıl kıladigen ibadet turlarıdır. Hak Subhanahu ve Taala'nın razılığı için gusül kılışlık bu Allah'ın nezdinde Allah'a yakın buluş. Allah Subhanahu ve Taala'nın süygen bendeleri safında buluşluk. Ve Allah'tan sevap umut kılışlık seviyesini verir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Euzu billahi mineşşeytanirracim ve in kuntum cunuben fattahharu degen. Eğer cunub bulsanlar pakleninler. Yani mübalağalik. Fattahharu Arap dilde kaidede tahure kelimesini mübalağa sigasında, mübalağa vaznede etiriyipti. Fattahharu yeterlik, yeterliçe pakleninler deyipti. Gusül bilen niyet bilen Allah'ın nazdede savab ümit kılaman de gusül ameliye, çömeliş ameliye kirgen adam Allah'ın bu buyruğu amel kılıyipken bana. Yani başka adamlarının, yani ilimden uzak adamlarının, dinini, diyanetini, şeriatını o kadar bilmeydiyen adamlarının den fark olarak Müslüman adam, Müslüman adam, pakleniş orkali Allah'ın nezdede ibadetke, Allah Subhanahu ve Taala'nın nezdede savapke ve Allah'ın buyruğuna amelge aşırışlıkke sezavar buladı. Bana şu narsalarını usul kelimesinin lügatından biz bilişimiz gerek. Gusül şeriatının tarifine göre ibadet dedik. Bu birlemçi. Biz bilişimiz gereği bugün derslerden birincisi gusül bu ibadet. Gusül kılış bilen biz huddu namaz okuşlikteki ibadetinin acırını umut kılamız. İkinci manada hem ibadetinin astige paklik bizim yanımızda kagen derslerden. Çömeliş ne merdegen savalge cevap beredigen bulsayız, adli Müslümanlığın aldığı dünyada şahsi gigiyenini gapırıp yürgen adamlarının bir ortası çüş olmaydı. Bir ortası bu oranga çüş olmaydı. Demek ki, gusulünün kanday kılınışlığını bizge ilahi vahiyini kabul kılıp olgan zat Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem örgütkenler. O zat örgütkendek başka hiç kim bunun tarifini töle tokus derecede örgüt almaydı. Onun hazır inşallah bu halatlarını gusulünün kanday kılınışı doğrusudaki mavzularda yaparız inşallah. Üçüncü orunda gusul insandaki yani Müslüman şahsdaki türlü hıl keselliklerini ondan dah buluşluğuna sebep oladı. Çömeliş, su, insanın aynı kısa cünüp haletten keyin çömeliş, insanlı tibbi cihattan cüde köp menfaatlarına irtakileydi. Birinciden insanda kan aylanışıge sebep oladı. İnsandaki cünüp haleti de köp yokatken narsalarının tiklenişige sebep oladı. Gusül kılıçlık orkali Müslüman şahs ruhu tetiklenedi. Gusül kılıçlık orkali insan tanesindeki türlü mikroplar, türlü unge zarar veredigen narsalardan pakilenedi. Haram narsalardan yani türlü hıl menige okşagen başka narsalardan tozalanedi. Ve gusülünün faydalarını gepiriş bilen mavzuyumuzda tohtatarmaya kalışımız mümkün. Şu derecede köp. Bismillah. İslam ümmeti 1400 yıl mobaynada gusulünü farz
Ya'ni farzi ayinlar sırasidan sanab kelgan. İslam ümmeti g'usl ibodatini, ya'ni yuqorida aytganimizdek ibodat deb, odatdan yuqori narsa deb va undan tashqari poklik deb va undan tashqari buni shaxsiy ozodalik sifatida va tibbiy ma'noda insonni ko'p manfaatlarga yetaklaydigan narsa sifatida ko'rib kelgan. Bugun Yevropaga intilayotgan Yevropa madaniyatidagi insonlar ni peshqadam deb aytayotgan neo jadidga o'xshaganlar o'zlarini neo jadid ko'rsatayotgan aslida qoloq odamlar Yevropaning o'rta asrlardagi vaziyatlarini tarixlarda o'qib ko'rishsin. Katolik cherkovining ta'sirida yurgan odamlar, katolik cherkovining ta'siridagi odamlar suvga cho'milish, suv bilan inson o'zini yuvishligi, g'usl qilishligini dunyoga berilish sifatida ko'rishgan. Taqvosiz odamni ishi deb ko'rishgan. Ludovik 7-chi faxrlanib aytardiki, Ludovik 7-chi Versalni qirollaridan biri. Umrimda 2 marta cho'mildim degan. Umrimda 2 marta cho'mildim degan. Bittasini mangdan so'ramasdan cho'miltirishgan degan. Tug'ilgan paytimda cho'miltirishgan degan. İkincisi kasal bo'lib qolgan paytimda majburlab cho'mildim. Davo sifatida. Ular ibodat u yoqda tursin, shaxsiy gigiyena u yoqda tursin, cho'milishni davo turlaridan biri sifatida tabiblar majburlashgandagina cho'milishgan. Tarixda fohishaligi bilan mashhur bo'lgan o'sha Yekaterina nomi bilan mashhur bo'lgan ayol ham qirol oilasida yashagan o'sha fohisha ayol ham cho'milishni juda yomon odatlar sifatida zikr qilgan. Poshnasi katta, tovoni poshnasi katta tuflilarni iste'molga kirishligiga sabab Italiyada, Yevropada, Fransiyada asosan ko'chalar axlat bilan to'la bo'lgan. Musulmonlar Andalusiyada madaniyatning eng cho'qqisiga yetib, hatto kanalizatsiyalarni amalga oshirib yashayotgan davrlarida o'sha Fransiya ko'chalari axlatga to'la bo'lgan. Odamlarning uylarida hojatxona bo'lmagan, shu Yevropadagi bugungi odamlarning ota-bobolarining uyida hojatxonalar bo'lmagan. Nima qilishgan? Bir lataga hojatni qilib ko'chaga otishgan. Keyin ko'chada oyoqqa axlatlar yopishmasligi uchun tovoni baland, poshnasi baland oyoq kiyimlarni ehtiyoj tug'urgan, shuni kiyib yurishgan. Undan tashqari o'sha tarixda ayollarni va erkaklarni keng kiyim kiyishligini ham sababi o'sha axlatdan saqlanmasliklari bo'lgan. Tikka turgan joyda axlat qilib ketaveradigan shunaqa bir pokizalikdan, ozodalikdan mutlaq uzoq odamlar bo'lgan. Islom dunyosi 1400 yildan beri g'uslni farz deb keladi. Farz ibodat darajasida ko'radi. Ibodat shunday narsaki, insonning aqidasi uni turtki berib turadigan, inson aqida sifatida uni shakllantirgan narsalarni ibodat deydi. Sizni aqidangizda shakllanganligi uchun uni ibodat sifatida ko'rasiz. Bir namoz o'qiydigan odam 2 rakat namozini qazo qilib qo'yishligi uning yuragini siqadi. Xotirjamligini yo'qotadi. Nimaga? U ibodatni aqidasi sifatida ko'radi. G'usl shu. Ibodatdan mahrum bo'lgan, ibodatga e'tibori kam bo'lgan, ibodatni u darajada qila olmaydigan odamlarning aqidalarida bo'shliq bor. Demak, g'usl ilk ma'nosi ibodat ma'nosida poklik, ikkinchi ma'noda shaxsiy gigiyena sifatida poklik, uchinchi ma'noda g'usl insonning tibbiy jihatdan manfaat beradigan
doimiy ozoda va turli mikroblardan ozod bo'lib yuradigan narsalarga sabab bo'ladigan ibodat turi. Ba'zi ilmiy haqiqatlarda insonning miyasida, insonning miya qismida junub bo'lgandan keyin, misol uchun er-xotinlik munosabatlaridan keyin erkak yoki ayolning miya qobuqlarida, ya'ni bu dimog'da pufakchalar paydo bo'ladi. Tibbiy jihatdan shuni ilmiy haqiqatlarda, ilmiy mo'jizalarda ifoda qilishgan. Insonning miya dimog'ida pufakchalar paydo bo'ladi. O'sha pufakchalar natijasida agar ular yorilmasa, agar ularni o'z holiga qo'ysa, borib-borib dimog'da og'ir kasalliklarga, xastaliklarga duchor bo'lishi mumkin. Shuning davosini suv deyishadi. Buringa qattiq suvni tortganingizda miya achishadi, dimog'ingiz achishadi. O'sha achishgan paytida g'usulni farzlaridan shu. Shariat 1400 yil oldin g'usul qiladigan odamga dimog'ini achishgudek suv tortishlikka buyuradi. Tibbiyot nima deyapti? O'sha pufakchalarni yorishlik uchun dimoqqa suv tortish kerak deydi. Islomning naql strukturasi, islomda kelgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buyurgan buyruqlarga itoat qilishning manfaatini qarang. Biz o'sha buyruqqa ishonib 1400 yildan beri dimog'imizga suv tortib, o'sha miyamizda bizga kelajakda zarar berishi mumkin bo'lgan kasalliklarni oldini olib kelamiz 1400 yildan beri. Buning ilmiy haqiqatini bilmasak-da, oddiy dehqon ham, oddiy cho'pon ham, oddiy o'qituvchi ham bunga amal qiladi. Boshqa millatlarchi, qachonki ilmiy haqiqatga ro'baro kelganimizdagina buni qilamiz deb 1400 yil yashashlari, kutishlari kerak edi. Mana islomning naql strukturasini Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan bizlarga kelayotgan buyruqni sahih sanat bilan qabul qilib unga amal qilishimizning manfaatlaridan biri. Xo'p, muxtasarul viqoyada Alloh subhanahu va taoloning bu g'usl to'g'risidagi buyruqlarining matnini matn qilib ulamolarimiz keltirib qo'yishgan. Aytishadiki, bismillahir rohmanir rohim. G'uslu famihi, g'usl nima desa? Fardul g'usli g'uslu famihi va anfihi va kullil badani. G'uslning farzi 3ta. Nima qiladi? Og'zini yuvadi, birinchi. Va burnini chayib yuvadi. Va kulli badan, badanning hamma joyiga suv yetishi mumkin bo'lgan hamma joyiga suv yetkazadi. Mana shu g'uslning farzi. 3ta farz ekan. Bizning hanafiylarda niyat farz emas. Nima uchun desa, niyat sunnat amallardan. Bu degani niyat farz emas deganda to'g'ri tushunish kerak. Niyat farz emas degani niyat qilmaydi degani emas. Niyat farz emas, sunnat bizda. Niyatsiz bir odam hovuzga tushib chiqsa, og'iz burnini yaxshilab chayqab qo'ysa, g'usul bo'laveradi. Nima uchun bunday degan savolga ulamolarimiz aytadiki, chunki suvning o'zida poklash xususiyati bor. Inson bu joyda niyat bilan poklanmaydi, suv bilan poklanadi. Niyat bilan o'sha qilayotgan amalining ibodat doirasini savobini darajasini orttiradi xolos. Bunga tayammum bobida inshaalloh to'xtalib o'tamiz. G'uslning farzligiga Moida surasida Alloh subhanahu va taolo quyidagi oyatda buyurgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va in kuntum junuban fattahharu. Agar junub bo'lsanglar fattahharu. Poklaninglar. Fattahharu mubolag'ali sig'ada. Poklaninglar ma'nosida. Boshqa bir oyat. وَلَا جُنُبًا إِلَّا عَابِلِي سَب۪يلٍ حَتَّى تَغْتَسِلُوا. Bu o'sha ibodatga buyruqlarda junub holingizda ham
ta g'usl qilmaguningizcha masjidda turmang degan oyatda oyatni Alloh subhanahu va taolo nozil qilgan, ya'ni masjidga junub holda kirmang. Masjidda junub holda turmang. Illa hatto tag'tasilu, hatto g'usl qilmaguningizcha degan oyat, bu ikkala oyatni jamlagan ulamolar shunda uchta farzni chiqarishadi ma'nosida. Hadislarda ham bir qancha hadislarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning buyruqlari bor. Abu Dovud, Imom Termiziylar rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Qol inna tahta kulli sha'ratin janabatan faghsilu sha'ra wa anqul basharata degan ekanlar. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, har bir tuk tolasida, har bir soch tukning tagida, ostida janobat bor, junublikdan bor. Shunday ekan deydilar, sochni yuving va jildingizni poklang, tozalang deganlar. Mana shu hadisni yana boshqa bir hadis bor. Aytadilarki, "Man taraka mawdi'a sha'ratin min al-janabati lam yaghsilha fu'ila biha kaza va kaza min an-nar." Ya'ni aytadilarki, kim junublik holatida bir soch miqdoridagi joyni, bir tuk miqdoridagi joyni yuvmasdan qoldiradigan bo'lsa, do'zaxda undoq qilinadi, bundoq qilinadi deganlar. Mana shu hadisni eshitganlaridan keyin Hazrat Ali radhiyallohu anhu aytgan ekanlarki, "Famin thamma adaytu ra'si va kana yajuz sha'ruhu." Ya'ni Ali radhiyallohu anhu aytgan ekanlarki, mana shu hadisni eshitganimdan keyin sochimni o'zimga dushman deb bildim degan ekanlar. Va odatda Hazrat Ali'ni ko'rgan odamlar aytadi, doim sochlarini qirib yurardilar. Ibodatga moyilliklari uchun. Ya'ni ibodatga ehtiyotkorliklari uchun. Demak, umumiy ma'noda shu. Biz bilishimiz kerak bo'lgan o'rinlarda g'uslning farzi 3 ta ekanligini bilishimiz kerak. Birinchisi nima ekan? Farzlardan birinchisi og'izni chayishlik. G'arg'ara bilan roza bo'lmasangiz, roza bo'lsangiz mubolag'a qilmaysiz. Roza bo'lsa inson og'ziga suv olish kerakdi, g'arg'ara qilib mubolag'a bilan og'izni chayish kerak. Ikkinchisi burunga burun achishgudek, dimog' achishgudek suv tortish kerak. Uchinchisi hamma badanga to'la to'kis suv yetkazish kerak. Suv yetsa g'usl ado bo'ladi. Mana shu farzi bu. Endi sunnatlari, odoblari, mustahablari bular bu kifoya degan kitob bor, Hazrat rahimahullohning kitoblari. Shu kitobdan olib bir ko'z yugurtirib qo'yasizlar. G'uslning sunnatlari, odoblari to'g'risida bitta bu joyda batafsil to'xtalilgan. Ayollarni sochlari uzun, uzun sochlik ayollar sochning ostini o'zini, ya'ni soch chiqqan joyini o'zini hul qilishliklari kifoya. Chunki uzun soch bo'lsa, sochni hammasini yuvish birinchidan quritish imkoniyati bo'lmasa, soch hul nam holatida inson badaniga tegib turadi va u shamollatadi odamni. Insonga zarar berish ehtimoli borligi uchun sochni hammasini yuvish shart emas. Qanday holatda? Junub bo'lishdan oldin sochni o'rib olsa. O'shanaqa holatlarda sochning asliga, boshni o'zini usulda yuvishligi kifoya qiladi. Bunga ham bir qancha hadislar bor, dalillarini shu hadislarni o'zidan ko'rib olishni tavsiya qilamiz. G'usl qilishda bizning hanafiylarda g'usl qilgandan keyin tahorat olinmaydi. Chunki bizda inson o'zining qo'li o'zining avratlariga tegadigan bo'lsa, u tahoratni ketkazmaydi. Hazrat Ali radhiyallohu anhudan rivoyat bor. Mening avratlarim ham quloğim singari a'zoyim, ushlasam tahoratim sinmaydi degan ma'noda gaplari bor. Boshqa mazhablar bor. Shofiy mazhabi xususan
insonun kolu avrat joylariga tegsa tahorati sinadi. O'shaning uchun ular g'usuldan keyin ham tahoratni alohida olib chiqishlikni, ya'ni qo'l avratga tekkanlik uchun tahorat qilishlikni ular ijtihodlarda olishgan. Bizda g'usuldan oldin tahorat olamiz. Tahoratni olib, bo'lib, oyog'imiz tagiga suv to'planmaslik, to'planish ehtimoli bo'lsa, oyog'ini yumay turamiz. Keyin g'usul qilib, avval boshimizdan suv quyib, keyin o'ng yelkamiz, keyin chap yelkamizdan hamma badanga suv yetkazgandan keyin g'usul qilingan joydan chiqib ketayotgan paytingizda oyog'imiz yuvib chiqib ketamiz. Shu kifoya, shu bilan g'usulning sunnatlari ham ado bo'lgan bo'ladi. Xo'p. Tayammumda 4 ta farz bor dedik. Tayammumda 4 ta farz bor. Tayammum nima? Tayammum o'zi lug'atda qasd degani. Qasd qilish, ya'ni tayammum qasd, niyat o'zi. Tayammumning lug'atdagi ma'nosini o'zi niyat o'zi. Tayammumning lug'atdagi ma'nosini o'zi niyat degani. O'sha tayammum qachon bizga farz bo'ladi? Tayammum ham biz bilishimiz kerak bo'lgan farz amallardan. Biz qachonki tahoratga suv topa olmay qolsak, yoki g'usl qilishlikka suv topa olmay qolsak, yoki suv bor-ku, bizning tanamizga, sog'lig'imizga zarar berish ehtimoli bor suvni. Unaqa vaziyatlarda yoki kasal holatimizda suv bizga kasalimizni cho'zishi ehtimoli bor vaziyatlarda tayammumni Alloh subhanahu va taolo bizlarga g'usl va tahoratning o'rniga farz qilgan. Ya'ni xalifa qilgan, o'rinbosar qilgan. Tayammumning farz bo'lishi to'g'risida hadis sharif bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'sha Baydaa yoki Zotul Jayshda, ya'ni bir jihoddan yoki bir safardan qaytib kelayotgan paytlarida Baydaa yoki Zotul Jaysh degan joyda Oysha onamizning munchoqlari yo'qolib qoladi. Munchoq voqeasi bor. Munchoqlari yo'qolib, uni qidirib to'xtab qolishgan paytda sahobalar, endi safardan kelayotgan odamlar ko'pchilik to'xtab qoladi. Suv topilmaydi. Suv yo'q, ya'ni odamlarda, sahobalarning o'zlarida suv yo'q. Shunda ko'pchilik Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga ta'na qilishni boshlashadi. Qizingizning sababidan to'xtab qoldik, suvimiz yo'q, tahoratimizga nima qilamiz deb tashvish qilishgan paytda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kesalar, Oyshamiz aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi vasallam, Habibim, tizzamda uxlab yotardilar deydilar. Haqiqiy muhabbat durdonalari Oisha onamizning tizzalarida rahmatan lil olamin uxlab yotibdilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kelib Oisha onamizga seni deb butun jamoat qop ketdik yo'lda. Bitta munchog'ingni yo'qotib ushlab eplomaysanmi deb ta'na qilib u kishini urishadilar. Urishsalar Oisha onamiz aytadilarki, javob bermadim. Nimaga? Habibim uyg'onib ketmasin deb. Tizzalarida uxlayotibdilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Lekin Abu Bakr Siddiq keptilarda Oysha onamizning biqinlariga turtgan ekanlar. Hassi nima degandek. O'shanda ham deydilar, qimirlamayman, qimirlamasdan o'tib turibman, chunki Habibimni uyg'otib yuborgim yo'q deydilar. Ana shu paytda o'sha vaziyatda Alloh subhanahu va taolo tayammumning farz qilishlik farzligi to'g'risida alohida oyat nozil qildi. Nima dedi? Fatayammamu sa'idan tayyiba dedi. Suv topa olmay qolsanglar, imkoniyat bo'lmay qolsa, nima qilinglar? Fatayammamu sa'idan tayyiba. Pokiza
o'sha pokiza jinsga qasd qilinglar. Soiddan murod o'zi tuproq, tuproq jinsiga. Shunda Usayd ibn Hudayr radhiyallohu anhu aytadilarki, ey Abu Bakrning oilasi, ya'ni Abu Bakr radhiyallohu anhuning qizlaridan bo'lyapti. Bu ummatga sizning birinchi barakangiz bo'ldi deydi. Ya'ni ummatni, butun boshli ummatning suvsizlikda nima qilamiz degan savoliga Hazrati Oisha radhiyallohu anhuning munchoqlarini yo'qolganligi sabab bo'lgan. Ajoyib bir hodisa. Ki aytadilar, tuyalarni tug'izganimizda meni tuyamni tagida ekan munchoq, munchoqni topdim deydilar. Munchoq ham yonga qolgan. Lekin butun boshli ummatning yengillik ko'chasiga chiqishligiga, suv topilmay qolsa nima qilamiz endi, ibodatimizga nima bo'ladi degan savolga javob o'laroq tayammum oyatini nozil bo'lishiga sabab bo'lgan shu. Alloh subhanahu va taolo o'sha oyatda tayammumni farzlarini bildirgan. Tayammumda to'rtta farz bor. Birinchisi niyat. Fatayammamu o'zi qasd qilinglar, niyat qilinglar ma'nosi. Odatda tuproq hech qachon poklamaydi aslida. Tuproqning xususiyati poklashmas. Tuproqning xususiyati poklashmas. Tuproqning xususiyati nima? Oddiy tuproq. Aslida chang qilish kerak o'ylasangiz. Lekin biz qasd bilan, o'sha niyat bilan poklanamiz. Ya'ni tushunmadim men. Ko'rinyaptimi? Menga sal qorong'i bo'lib qolyapti. Birinchisi niyat. Tayammumda tayammumning farzlaridan birinchisi niyat. Chunki tuproq poklamaydi. Tayammumda biz qasd bilan, niyat bilan poklikni niyat qilamiz. Ikkinchisi nima? Pokiza tuproq jinsidan bo'lgan. Yer jinsidan bo'lgan pokiza bir narsani topishimiz kerak. U yer jinsidan bo'lganga nima kiradi desa, yonmaydigan, kuymaydigan narsalar kiradi. Misol uchun temir bo'lmaslik kerak, oyna bo'lmaslik kerak, o'tin bo'lmaslik kerak. Bundan tashqari tuproq jinsiga aloqador narsalarning barchasi kiraveradi. Faqat tuproq jinsini aynan tuproqni o'zini topish shart emas. Chang ham bo'laveradi. Masalan, chin deylik, mana shu stolda o'tiribsiz yoki kiyimingizda ham chang bor. O'sha kiyimdagi changni o'zini qasd qilib, o'sha qasd qilgan joyingizga bir zarba urganingizda chang chiqadi. Changga qo'lingizni tutishligingiz o'sha tayammumning pokiza yer jinsidan bo'lgan narsaga qasd qilish amaliyotini bajargan bo'laverasiz. Demak, birinchisi niyat, ikkinchisi pokiza yer jinsidan bo'lgan o'sha changni yoki tuproqni qasd qilishlik. Suvdan olingan tosh ham yer jinsi hisoblanaveradi. Maqsad o'zi chang emas aslida. Asli yer jinsidan bo'lgan narsa. O'sha ustida changi bo'lmagan suvdan chiqqan toshga ham qo'lingizni urib tayammum qasdini, niyatini qilsangiz bo'laveradi. Ikkita farz o'tgandan keyin uchinchisi nima? Tayammumni qilib ko'rsataylik, ko'pchilik bilsa kerak. Lekin biz qilib ko'rsatamiz. Bilmaganlar o'rganib oladi. Mana deylik, shu joyda kiyimimizda chang bor. Changni qasd qilamiz. Birinchisi niyatimiz qasd, ikkinchisi changni qasd qilyapmiz. Bir uchinchi farz bir zarb urib qo'limizni changga tutgandek ushlaymiz. Va o'ng qo'limizni uchta barmog'i, mana uchta barmog'i bilan bu chap qo'limizni orqa tomoniga ko'rinyaptimi? Orqa tomoniga surib oboramiz tirsagimizga qadar. Tirsakka kelgandan keyin qo'limizni aylantiramiz. Mana ikkita barmoq qolgan edi. Shu ikkita barmoq bilan qo'limizni ushlab, bu yog'idan chiqarib yuboramiz. Mana birinchisi bo'ldi. Ikkinchisiga, bu ikkinchi qo'lga ham shundoq qilamiz mana. Shundoq qilib chiqarib yuboramiz. Man
to'rtinchi farzni qilib olibman, uchinchisi yuzga edi birinchisi. Bir zarb uramiz, qo'limizni changga tutgandek o'sha yer jinsiga. Yuzimizning o'sha tahoratda yuvish kerak bo'lgan o'rinlarining hammasiga qo'limizni surtamiz. Shu sursak, mana qo'limiz yuzimizni tayammumdagi uchinchi farzni ado qilgan bo'lamiz. Qo'lligini ko'rsatdik, u to'rtinchi farzi hisoblanadi. Tayammum farzi shu. Oyati karimada fatayammumu sa'idan tayyiba oyati shu tayammumning farzligiga dalolat qiladi. Asosiy suhbatimiz shu edi. Tayammumni buzuvchi narsalar, tahoratni buzuvchi narsalar, g'uslni vojib qiluvchi narsalar, bular to'g'risida kifoya kitobida mukammal batafsil to'xtalilgan. Buni o'qishlikni albatta tavsiya qilamiz. Bu har bir musulmonning uyida bo'lishi kerak. Safarda yursa ham bundan foydalanish kerak. Inshaalloh shu bizning ibodatlarimizga manfaati bor. Xo'p, tayammumda nima uchun niyat farz, tahoratda nima uchun niyat farz emas? Bizni hanafiylarda desa haliga aytgan gap. Tayammumda biz qasd bilan pok bo'lamiz. Suv yo'q o'zi shunda ham. Niyatimizda poklanamiz. Tahoratda bo'lsa, g'uslda bo'lsa suv bilan poklanamiz. Suv bizni poklaydi. Endi shu o'rinda yana bir qiziq narsa bor. Tayammum, tahorat, g'usl kim uchun kerak desa, ibodatli odamlar uchun kerak. Ibodatli odamlar uchun kerak. Ibodatdan uzoq bo'lgan, ibodatiga yoki aloqasi yo'q odamlarga tayammumning umuman aloqasi yo'q. Umuman aloqasi yo'q. Nima uchun u? Misol uchun deylik, butun boshli dengizga tushib chiqsa ham mushrik odam pok bo'lmaydi. Ya'ni ma'naviy ma'noda ham pok bo'lmaydi. Badani pok bo'lishi mumkin, u mushrik iymon keltirmasa, namoz o'qimasa, unga nima kerak bor g'uslni? Shaxsiy gigiyena deydi xolos. Tahorat, ibodat ma'nolari uning hayotiga aloqasiz bo'lib qoladi. Tayammumda aytganimizdek, qas bilan poklanamiz, tahorat va g'usullarda suvni o'zi bizni poklaydi. Xo'p, savol-javoblar. Ruknimizga o'tamiz inshaalloh. O'tamiz. Bu joyda ham jonli suhbatlarimizga ham savollar berishingiz mumkin, lekin hozir Telegram botimizga kelgan savollarga to'xtalib o'tamiz. Telegram botimiz qatta qoldi. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Savol-javoblarga o'tdik. Yakubuf degan profildan Yakubuf DA bir birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kumush idishdan ichgan kishi qornida jahannam olovini qulqullatadi dedilar. Imom Buxoriy muslim rivoyati. Tushunolmayapman ustoz, sharhlab bering debdilar. Bu hadis Imom Buxoriy va Imom Muslimda kelgan. Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyat qilgan bu hadisni. Hadisning roviysi Ummu Salama radhiyallohu anha onamiz. U zot ummuhotul mu'mininlardan, ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning jufti halollaridan hisoblanadilar. Binti Abi Umayya, Hind binti Abu Umayya o'zlari Nabiy sallallohu alayhi vasallam u kishini hijratning 4-yilida olgan ekanlar, hijratning 59-yilida vafot topganlar. Yoshlari 84 yosh bo'lgan ekan. 84 yoshlarda vafot topganlar. Hadis Ummu Salamadan rivoyat qilingan hadis. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Allazi yashrabu fi ina'il fiddati innama yujajiru fi batnihi nar jahannam" deganlar. Ya'ni kumush idishda suv ichgan odamning zotning deyaptilar. Kimda kim kumush idishda suv ichsa, jahannam olovi uning qornida yujarjiru qulqullaydi, o'sha ma'nosi to'g'ri. Uning qornida shunaqangi qorniga bir jahannam o'tini olovini yutgandek gap
degan ekanlar. Bu Buxoriyda İmam Muslim tilloni ham qo'shganlar. İna il fiddati va zahabi degan ekanlar. Tillo idishda ham, kumush idishda ham deganlar. Hadisning ma'nosi to'g'ri muttafaqun alay hadislardan muttafaqun alay hadislardan kumush va tillo idishlarda suv ichishlikni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qaytarganlar, ummat buning harom ekanligiga ittifoq qilgan. Nima uchun suv harom bo'lib qolmaydi? Kumush va tillo buyumlarini inson o'zining oilasida, o'zining oilaviy sharoitida foydalanadigan bir idishlar sifatida foydalanishligi insonlarning iqtisodiy strukturalariga zarar beradi. Shuning uchun bundan qaytarganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'rtaga qo'yayotgan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem haram deb aytayotgan narsalarning ijtimoiy hayotda odamlarning mutlaq hayotlariga zararlari bor. O'sha zararlarni oldini olishlik uchun ularni harom ekanligini va uning oqibati tahdid ekanligini hadislarda keltirganlar. Jahannam olovidan ichiga yutibdi degani kumush idishdagi suvni, tillo idishdagi suvni ichishlikning o'ziga aloqadorgina emas. Balki kumush idishlar, tillo idishlar odamlarning oilalarida piyolalarga, kosalarga aylanib ketsa, insonlarning ijtimoiy hayotidagi iqtisodiy strukturaga zarar yetadi. Iqtisodda oltin qoida bor. Iqtisodda iqtisodiy sarmoyaning muzlab qolishligi iqtisodga zarar beradi. Oltin qoida bu. Qaysi biznes strukturasi, ya'ni pullarni o'z o'rnida aylantira olsa, o'sha iqtisodiy struktura eng to'g'ri struktura hisoblanadi. Qaysi iqtisodda pullar muzlasa, o'sha pullarning muzlagani sababli iqtisod cho'kadi. Tillo kumush sarmoyaning boshi, onasi hisoblanadi. Tilloga kumushga hisoblanadi. Hamma sarmoyaning ostida shu bor. Faras qiling, tillo kumushlarni idish tovoqlarga aylantirib, o'shalardan foydalanib yurishlikka ruxsat berib yuborilsa, odamlar zakot masalalari yoki odamlarning iqtisodiy aylanma harakatlariga putur yetadi. Natijada juda ko'p narsalar foydasiz ishlarga ishlatiladi. Qo'porroq bo'lsa-da biroz insonning zehniga to'g'ri kelishligi uchun misol keltiraman. Misol uchun deylik, eng qimmatbaho mashinangiz bor. Masalan, Mercedes, McLaren mashinangiz bor. Misol uchun deylik, falon pul turadi. 500 ming dollarlik mashinangiz bor. O'shani minib olib, orqasini ochib yem tashayapsiz, to'ldirib. Xo'p, saloniga qo'y olib kirib, qo'y tashayapsiz. Bu joiz bo'ladigan ish, lekin aslida juda qimmatbaho narsani arzon narsaga ishlatyapsiz degani. Tillo shunday bir buyumki, u butun boshli xalqqa foydasi tegish kerak. O'shaning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu tillo va kumushning strukturalari, tillo va kumushni insonlar hayotiga manfaati ko'proq tegishligi, uni aylanishda ekanligini bilganlari uchun, buni vahiy orqali Alloh subhanahu va taolo bildirgani uchun bularni oilaviy sharoitlarda kosa, idish, choynak, piyola qilib ishlatishlikdan qaytarganlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Hatto ulamolar buni gunohi kabira ham deyishadi. Gunohi kabiralardan tillo idishlarni faxr uchun uyda choy ichadigan, boshqa narsa qiladigan qilib olishlik. To'g'ri ishlardan emas. Alhamdulillah. Xo'p. Keyingi savol. Xo'p, er ayolidan
er ayolidan birga bo'lishni so'rasa, rad etib bo'lmaydi, bilamiz. Lekin bevaqt uyda mehmon borligida ovqat tayyorlash vaqtida chorlasa, yo'q deyishga haqqi bormi? Gunohkor bo'lib qolmaydimi? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Gunohkor bo'lib qolmaydi, lekin mehmonlar bilib qolishi mumkin. Xo'p, bunga o'xshagan hodisalar, bunga o'xshagan hadislarning holatidan to'g'ri ma'nosini tushunish kerak, to'g'ri ma'nosini tushunish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadis bor. Bu hadisni ham Imom Muslim va Imom Buxoriylar rivoyat qilishgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Iza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firoshihi fa'abat fabata ghadban 'alayha la'anatha al-mala'ikatu hatta tasbah, hatta tusbih." Ya'ni bir er o'zining ayolini to'shakka chorlasa va ayol undan yuz o'girsa va g'azab qilgan holatida undan ya'ni er to'shakka chorladi ayolini, ayol to'shakka bormadi va er tong ottirdi, to tong otguncha ayolidan g'azabli holda tong ottirdi. Nima bo'ladi desa, malaikalar tong otgunga qadar haliga ayolni la'natlaydi. La'nat bo'lsin senga, la'nat bo'lsin senga deydi. Hadis muttafaqun alayh. Buni boshqa bir qancha turlari ham bor. Bu hadisda kelgan fabatadan murod kechqurunga bata yabitular, bular tungi hodisalarga tegishli, ya'ni tunga aloqador deb zohiriylar faqat tunda, tongda kunduzi chaqirsa bo'lmaydi degan gaplarni gapiradiganlar hadisning asl ma'nosini, kinoya ma'nosini tushunmagan odamlar. Ayol kishi imkoniyati, ya'ni uzrli bo'lmasa, ya'ni er xotinlik munosabatlariga muvofiq bo'ladigan bo'lsa, har qanday vaziyatda er uni to'shakka chaqiradigan bo'lsa, rad qilmaslik kerak. Lekin erga ham bu o'rinlarda ba'zi mas'uliyatlar tushadi. Mehmon turibdi, mehmonni oldida kirib ketib bu ishlarni qilib, mehmonni kuttirib, hozir noqulaylik qilish, er ham sal anaqa qilish kerak. Ko'chada ketayotganda ham shu ishni taklif qilib, u ham noqulay. Men har qanaqangi vaziyatda chaqirsam labbay deyishing kerak deb ayol kishini xijolat joyga qo'ymaslik kerak. Oilaviy munosabatlar bular. Va undan tashqari oilaviy munosabatlardan tashqari er ham farosatli bo'lish kerak. Hadis shariflarda bor, to'g'ri. Lekin ayolning ham holatini e'tiborga olish kerak. Ba'zi ayollar pokiza ozoda holatida ham to'shak mavzularida, misol uchun ba'zi homilador ayollar o'zining erini yoqtirmay qoladi, misol uchun. Shunda bo'lsa ham chaqirsam kelishing kerak, bo'lmasa Alloh la'nati bo'ladi qilib eram ustiga bosib tashlamaslik kerak, ya'ni zulm ma'nosi yo'q o'tda. Nima deydi? Noqulaylik ma'nosi bor. O'sha noqulayliklardan chiqarib to'g'ri ma'noda halol munosabatlarni davom ettirish kerak. Xo'p. Keyingi savolimiz. Suhrob degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum domla. Chaqaloqning so'lagi kiyimga tushsa najos hisoblanadimi? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Yo'q. Su'urul adamiyyi halalun, ya'ni su'urul adami yoki su'urul adami halol. Odamdan qolgan qoldiq, odamning so'lagi, odamning teri, odamdan, ayoldan chiqadigan sut, bularning barchasi pok. Ular najos hisoblanmaydi. Balg'am ham pok, najos hisoblanmaydi. Qayt qilgan paytida qayt qilgan qaytni najos hisoblanadi va boshqa najoslar najos hisoblanadi. Qon najos hisoblanadi, lekin chaqaloqning so'lagi najos hisoblanmaydi, kiyimga tegsa hech narsa qilmaydi, namozga uning ta'siri anaqasi yo'q. Xo'p, keyingi savol Dilshod Yakubov degan birodarimiz. Savol: aytilishi harom, ammo tarkibi halol bo'lgan mahsulotni iste'mol qilishning hukmi qanday bo'ladi? Masalan, hayotimizda oddiy iste'molga aylangan hot dog
aytilishiga ko'ra issiq it. Tayyorlanishiga ko'ra halol sosiska. Buni iste'mol qilishimizda bizga gunoh yo'qmi? Ya'ni biz hot dog deb buyurtma beramiz-ku debdilar. Aslida ismlar, nomlar, lafzlar birlamchi hisoblanmaydi. Maqsadlar, niyatlar birlamchi hisoblanadi. Mahsulot halol bo'lsa, ya'ni halol sosiska deyapsiz, sosiska ham hozir biroz muammoli gap. Chunki halol sosiskani ancha tashvishi bor, uni tekshirish boshqa narsalar, u alohida mavzu. Haqiqatda o'sha sosiska halol bo'lsa, uning nomi nima bo'lishidan qat'iy nazar halol bo'laveradi. Faqat biz iste'molchilik ma'nosida shu darajaga keldikki, boshqa odamlarning qo'yib bergan nomlarini voz kecholmasdan ishlatyapmiz. Nima uchun uni hot dog deb atashimiz kerak? Nima uchun? Hot dog. Inglizcha nom hot, issiq, dog, it degani, kuchuk degani. It. Nima uchun ular ishlatgan nomni biz o'zimiz o'zbekcha qo'ymaymiz? Qo'ysak bo'ladi-ku, turli nomlarni qo'ysak bo'ladi-ku, o'zimizda ixtiyor imkoniyatimiz bor-ku. Qachongacha taqlid qilamiz? Qachongacha ular aytayotgan, olib kelib bergan narsalarni qo'yishimiz kerak? Nima uchun hamburger deyishimiz kerak? Nima uchun? Gamburger deyishimiz kerak? Nima uchun? O'zimizning nomlarimizni qo'yib, o'zimizning nomlarimizni sifat bilan olib chiqishimiz kerak. Har doim shu narsaga harakat qilishimiz kerak. To'g'ri tashvish qilyapsiz. Hot dog deb nomi shakllanib ketdi. Ma'nosini hech kim bilmaydi. Hot dog deganda o'sha bulochkani ichiga, ya'ni nonni ichiga qo'yib bergan go'shtni yoki bir-ikkita har xil narsalarni tushuniladi. U joiz bo'laveradi, lekin shu joyda biz o'zimiz shu narsalarning nomlariga o'zimizni musulmon tabiatimizga to'g'ri keladigan nomlarga almashtirishimiz kerak. Uni iste'molini muammosi yo'q, sosiskasi deb aytyapsiz, u halol bo'lsa muammo yo'q, yeyilaveradi. Lekin nomlarini o'zgartirishimiz alohida mavzu. Buni qilishimiz kerak. Xo'p, Ali U degan profildan savol qildilar. Assalomu alaykum. Domla, men Rossiyada ishlayapman. Bir oydan keyin roza boshlanib qoladi. Menga musofirlik hukmi beriladimi? Ya'ni musofirga safarda Ramazon rozasini tutish ixtiyori berilganidek bo'ladimi? Yoki muqimdek tutishim lozimmi debdilar. Musofirning o'zini shartlari bor. Musofir kim? Musofir safar masofasiga niyat qilib chiqqan odamga musofir deyiladi. Safar masofasiga. Masalan, bizni O'zbekistonda yashayotgan bir musulmon yoki muslima o'zining mahrami bilan yoki o'zining ishi bilan safarga Rossiyaga, rus o'lkalariga borsa, u yo'lda borgan joyigacha musofir bo'ladi. Borgan joyida 15 kundan ko'proq turishlik haqiqati ro'yobga chiqqunga qadar borgan joyda ham musofir bo'lib turaveradi. Nima degani? Bordingiz, ish joyingiz tayin. Bir joyda ishlaysiz, bir obyektni oldingiz, uni qayta ta'mirlashingiz kerak yoki bir ishga kirdingiz, o'sha joyda ishlashingiz kerak. Joyingiz tayin, ish joyingiz tayin, qarayapsiz, bir oy shu joyda qolasiz. Demak, endi siz muqimga aylanasiz. Namozlarni to'la-to'kis o'qiysiz. Ramazon ro'zasi kirsa farz bo'ladi, tutasiz. Bunga o'xshagan narsalarda muqimga aylanasiz. Vaqtinchalik joy, to'g'ri, iqoma, vatani iqoma hisoblanadi u. Muqimga aylanasiz. Lekin qachon qayoqqa ketib qolishingizni bilmaysiz. 2 kun turish, 5 kun turib, 10 kun turib ketib qolasiz boshqa safarga, boshqa joyga. Unaqa holatlarda musofir hisoblanasiz. Musofir bo'lgan paytingizda roza tutishlik sizga farz bo'lmaydi. Namozlaringizni qasr o'qiysiz. Va in tasumu khayrul lakum, agar roza tutishga imkoniyatingiz bo'lib tutsangiz, rozaga o'taveradi, sizga yaxshilik, lekin musofir odamga roza tutishlikni majburiyati bo'lmaydi. Tutsa o'tadi, tutmasa u majbur bo'lmaydi. Endi siz Rossiyada ishlayapman degan gapingizni o'zi bizni hozirgi holatda sizni qanday vaziyatda musofirsiz, qanday vaziyatda siz iqoma muqim hisoblanishingizni bizga ifoda qila olmaydi. Siz o'zingiz musofirning hukmi, musofir kim degan mavzularda Shayx
Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Rahimahullah ustazımızın kitaplarından faydalanın. Musafir kim? Bu namaz hakkında kitapları var. Muminin miracı. Kifayede hem var. Musafir doğrusu da. Şularını kurup musafir kim musafir buladı? Kaçan musafir buladı? Musafirinin hükümleri hemmesini okup organın. İnşallah uşenge karar. Roza tutuşunuz, namazlarınızı, kasır okuşunuz doğrusundaki hükümlerine özünüz amal kılavurasız. Allah Teala musafirde yürgen dostlarımız, buradarlarımızga özü yordamçı busun. Halim Fazilif degen buradarımız. Dua ümidi deykenler. Salamu aleykum. Ebrarake yakşı mısınız? Bola canlarımını dua kılın, iltimas. Allah'ın kelamını yoldaş yaptı. Sağ bulun, ilminiz bundan ham ziyade bulsun, Allah uzu asrasın dediler. Allah subhanahu wa ta'ala siz kebi öz farzantlarını, Allah'ın kelamını yodlaşlik uçun şerayet kılıp ve Allah'ın kelamını yodlaşligi barası da köpçülükten dua sorab yuradigen otalarını, onalarını uzu ziyade kılsın, köpeytirsin. Farzantlarınızın zihirlerini uzu açsın, Kur'an'ı muhabbetli buluşlarını Huday ta'ala uzu nasip kılsın. Farzant zürriyatlarınızın Kur'an'ı yodlap, uning ma'nolarini o'rganib va uning ma'nolarini boshqalarga ham o'rgatib, o'zlari amal qilib, dunyoda Qur'onning tirik namunalaridan bo'lib, oxiratda sizlarga, ustozlariga izzat tojini kiydiradigan farzandlardan bo'lishini nasib qilsin. Farzandlaringizdan ham, sizdan ham umidimiz, bizni ham haqqimizga duo qilib qo'yinglar. Xo'p, Akmal Buxoriyev degan birodarimiz. Bismillah. Akmal Buxoriyev degan birodarimiz yozyaptilar. Abror aka sizdan juda minnatdormiz. Minnatdorman va shu kungacha sizning yordamingiz bilan ancha narsalarni o'rgandim. Allah'ın umringizni barakatli qilsin deb duo qildilar. Alloh taolo duolaringizga o'zingizni ham ijobatida sherik qilsin. Ya'ni sizga ham duolaringizni hamroh qilsin. Savolim shundan iboratki, men 13 yillik qazo namozimni boshlaganman va har namoz vaqtidan oldin qazoimni o'qib, keyin namozimni o'qiyman. Misol uchun peshin kirgandan keyin yoki undan sal oldinroq qazoimni o'qib olaman, lekin har zamon asr vaqti kirgan va asrni qazosini va shomning qazosini o'qib olaman. Yoki jumaga ko'p hollarda erta boraman, o'shanda peshin asr shomni o'qib olaman, qazosini ya'ni 13 yillik o'qiyotgan qazolarni demoqchiman. Men to'g'ri qilyapmanmi debdilar. Kattakon rahmat javob uchun. Albatta to'g'ri qilyapsiz. Qazo namozlari bor insonlar qazoning adosini qilishlari kerak, qazolarni o'rniga keltirishlari kerak. Buning uchun sharoitlarini rejalashtirishlari kerak. Shu insonlar o'zlarining oldilariga virdlar, vazifalar qo'yilsa, juda ko'p behuda narsalardan qutulishadi. Alloh umringizni uzoq qilsin, qazolarni vaqtida ado qilib olishlikni tavfiqini bersin. Akmal Buxoriyev degan birodarimizga rahmat. Savol uchun ham jumaga oldinroq borib qazolarni o'qish, bomdoddan ham vahliroq borib turib yoki peshindan asrdan oldinroq vahliroq borib qazolarni o'qish yaxshi amallar, albatta qilayotgan ishingiz to'g'ri. Shunaqa qilib hisob-kitob bilan qazolarni o'qib borsangiz yaxshi bo'ladi. Murod Isanov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Farz namozidan keyin birov bilan suhbatlashib qolsa, keyin sunnatni ado etsa bo'ladimi? Ya'ni farz va sunnat orasida gapirish hukmi qanday debdilar? Bunga afzaliyat ma'nosida ba'zilar farz bilan sunnatning orasiga gap qo'shmasin degan gapni afzaliyat ma'nosida gapirishgan, lekin hadis shariflarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bomdod namozining sunnatini o'qiganlaridan keyin Oyisha onamiz radhiyallohu anha bilan suhbatlashib o'tirardilar. Keyin Bilal radhiyallohu anhu kirib, namoz vaqti bo'ldi desalar, chiqib farzni o'qirdilar. Bu o'rinlarda ya'ni farzni
sünnet bilen orasıdaki masafası da hiç kanday dünyayı yapını yapırmaslık gereği digen gap bu vücubiyetini ifade kımaydı. Yapılaştığınız bu arada hiç muamması yok. Afzaliyet manası da eğer huda bi huda gaplar bulmasa gaplaşmayan yakşı. Çünkü sünnet namazlar farzga tayargarlık. Sünnetini okup insan ruhan tayar bulup kim farzga kiradı huddiki. Uşnaka vaziyatlarda oraya narsa koşmaslık yakşı afzal. Lekin ayolingiz bilan gaplaşıp, hazil huzul kılıp, yok ki bazı ilmi sohbetlerini, yok ki zikirlerini, yok ki bazı gaplarını gaplaştıklarını mutlak haram deyip hiç kim aitmeydi. Ruhsat, icazatı var. Beyefendi Mustafa degen biraderimiz savol beryaptılar. Assalamu aleyküm ustaz. Cüftü halalımını hiç hem murasıge kiltire olmayıbmen. Üy işleri de, pakizelik, mihmange hizmet kursatışı da, yolga sola olmayıbmen. Gepirip umurum ötüyebdi. Yakınlarım ham bundan norozi. Astalik bilan ular ham mehmonga kelmay qo'yishyapti. İltimos maslahat bersangiz, qanday chora ko'ray debdilar. Oila masalalarida bunga o'xshagan savollarni shu savolni o'zi bilan javob berib olishlik biroz shoshqaloqlik bo'ladi. Va siz sanab o'tayotgan narsalarning aslida birortasiga jufti halolingiz majbur emas. Mehmon kelsa unga xizmat qilish, uy ishlarida falon ishlarni qilish ularga majburiyat emas. Bu degani ayollarni tamomila ozod xohlaganingni qilib eringa bitta ham itoat qilma degan ma'no ham kelib chiqmasligi kerak. Ayollar ham o'zlarining erlarini hurmatini ado qilishlari kerak. Shunda oila bo'ladi, shunda muhabbat bo'ladi, shunda davomiylik bo'ladi. Erning mehmoni kelyaptimi? Er aytmasdan turib erning obro'si uchun erga xizmat ma'nosida erdan erga itoat ma'nosida ayol qo'ldan kelgan xizmatni qilish kerak. Pokizalik mavzularini ham sekin asta o'rgatib borish kerak. Juda ko'p oilalar boshqa bir oilaga borganda mezonlar o'zgarib ketib qoladi. Qiz bechora 17 yil, 18 yil bir xonadonda o'zi bilgan tushunchada yashaydi. Boshqa xonadonga borganda boshqa xonadonda pokizalik deganda umuman boshqa narsani tushunishadi. Sen hiç narsanı bilmese kendi senden kemeslik gerek. O'rgatish gerek, tushuntirish gerek, yaxshi gapirish gerek, chiroyli muomala qilish gerek. Ayolning ko'nglini topa olish gerek. Yani ayolda xiyonat bo'lmasa, ayol erning omonatiga xiyonat qilmasa, oilaning muqaddasliklariga xiyonat qilmasa, harom ishlarga yurmasa, uning boshqa nuqson kamchiliklaridan ko'z yumish kerak. Shuni imkon qadar er yonma-yon turib, yonida muhabbat bilan, shirinlik bilan o'rgatib olib borish kerak. Sindirmaslik kerak ayolni. Ayol kishini sindirib qo'yishlikka harakat qilmaslik kerak. Men erkakman, aytganimni qilaman deb ayolni ustiga bosim o'tkazavermaslik kerak. Mehmonim keldi tur o'rningdan deb shamollab kasal bo'lib turgan ayolni ham ishlatavermaslik kerak. Juda ko'p erkaklar ko'chadagi begona ayollarga nisbatan juda muloyim, o'zining oilasiga nisbatan sizni sevaman degan gapni umuman gapirmaydi. Uydagi ayoliga nisbatan mardikor bilan gaplashganda gaplashadi. Yaxshi emas, yaxshi emas shu. Muhabbat ko'rsatishlikka, shavqat ko'rsatishlikka, chiroyli gap gapirishlikka eng haqli jufti halolingiz. Xizmat qilishlikka, hurmatini joyiga qo'yishlikka eng haqli erkak eringiz. Ayollarda ham muammolar bor. Ko'chaga chiqib ketayotgan paytida oynani oldiga borib olib turib 1 soat pardoz qiladi. Qoshini santimetrigacha chizadi. Labiga turli xil pardoz andozini qiladi. Ko'chaga chiqib ketayotgan paytida. Ko'chaga chiqib ketayotgan paytda juda chiroyli yasan bo'ladi. Erni oldida kampirga o'xshab yuradi. Sochlari to'zg'igan, betlari yuvilmagan, kiyimlari yirtiq,
eski kiyimini kiyib olib, ha er bechora unda go'zalligini ko'rishni xohlaydi. Ko'chaga chiqsa, hamma yoqda bezanib, yaltir-yultir yurgan qizlarni ko'rib, uyga kelgan paytda kampirga o'xshab kiyinib olgan xotinini ko'rsa, o'rtada qani muhabbat, qanaqa o'rtada samimiylik qoladi unda? Qolmaydi-ku. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarga aytardilarki, uyga kelishdan oldin xabar berib qo'yinglar. To'satdan bostirib kirmanglar dedilar uyga. Nima uchun? Ayol o'zini bezab, erini kutib olishligi uchun shu. Erkak kishi ko'chadan kirib kelayotgan paytda ayol eng go'zal kiyimlarni kiyib, eng go'zal pardozlarni qilib erini kutib olish kerak. Mavzu ochilganligi uchun ba'zi nozik tomonlarga ham gapirib o'tyapmiz. Boshqa odamlar bilan go'zal gaplashgandek, ayol bilan ham, boshqa qarindosh urug'laringiz bilan chiroyli gaplashgandek, o'zingizni eringiz bilan ham chiroyli gaplashishingiz kerak. Oiladagi muhabbat aurasini, atmosferasini, muhabbat ob-havosini, muhitini shakllantirish kerak. Bu mehmonim keldi, xizmat qilmaydi. Undoq qilmaydi, mundoq qilmaydi. Bular to'g'ri kamchilikdir. Lekin ayolni urib sindirib tashlaydigan kamchilik emas bular. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayolni qovurg'aga o'xshatganlar, teshik qovurg'aga. To'g'rilayman desang sinadi deganlar. Boricha foydalan deganlar. Boricha shu. Mehmonga xizmat qilishlik majburiyati yo'q, lekin ayollar ham erning hurmati sifatida kelgan mehmonini yaxshi kutib kuzatib olish kerak. Erni er qilgan ham, qaro yer qilgan ham xotin degan ma'no hamma millatlarda maqol sifatida bor. Har bir buyuk shaxsning orqasida ayol turadi, arablarning maqoli bu. Hamma joyda shu. Qanday desa, ayolning himmati, g'ayrati, eriga bo'lgan hurmati erni shijoatlantiradi. Erni ko'nglini to'ldirish kerak ayol kishi. Erning ko'nglini to'ldira olishlikka harakat qilish kerak. Bu ayolning zimmasidagi vazifalar. Erning zimmasidagi vazifalar ayoliga shafqat ko'rsatish kerak. Mehr ko'zi bilan, muhabbat so'zi bilan unga munosabat qilish kerak. Inshaalloh shunda yaxshi bo'ladi. Biz endi nima qilamiz? Oilangizni ichiga aralasha olmaymiz, duo qilamiz. Tavsiyalarimiz shu Hazrat rahimahullohning Baxtiyor oila degan kitoblari bor. Shuni olib, balki o'qigandirsizlar yoki oilada o'qinglar. Ayolingizga bering, siz ham o'qing, unga amal qiling. Hazrat chiroyli Latoyev Hazratni oldilariga shu Baxtiyor oila kitobini yozganlaridan keyin ba'zi erkaklar kelib aytishardi. Hazrat shu kitobni yozdingizda ayollar falon ishni qilishga majburmas ekan, men ustidan ishni qilishga majburmas ekan, men mana Baxtiyor oilada shunaqa yozib qo'yibdi deb ko'rsatishyapti deganda Hazrat aytganlarki, 3-4 varaq ochib sizlar ham o'zingizlarga qilishinglar, ayollar qilish kerak bo'lgan narsalarni ko'rsatinglar, davomida bor derdilar. Qiziq bir chiroyli gaplarni gapirardilar. Ayollar ham, erkaklar ham hayotda muvozanat bosadigan tarozining ikki pallasi. Erkak ham, ayol ham bir-birlariga libos. Hunna libasun lakum va antum libasun lahunna. Alloh taolo oyatda aytadi. O'sha kitobni olib, o'qib oilaga targ'ib qilish kerak. Ikkita oila buzilib ketayotgan oila Hazrat rahimahullohga tashakkur aytib, kechqurun deydilar. Kechqurun soat 2-dami, 3-dami ham kechqurun telefon qilib tashakkur aytgan. Adashtirmayotgan bo'lsam, shuni Hazrat o'zlari aytardilar. Shu kitobni o'qib, Baxtiyor oila kitobini o'qib, biz umuman oilamizdagi muammolarning hammasi dinimizga amal qilmaslikdan ekanligini bilmay yurgan ekanmiz. Bu kitobni o'qib deydilar, Baxtiyor oila kitobini o'qib, oilamiz hozir farog'at qasriga aylandi. Haqiqiy musulmon oilaning jannatiga aylandi, deb tashakkurlar aytishgan. O'sha kitoblarni o'qib, qizlar ham, kuyovlar ham shuni o'qib amal qilib borishlari kerak. Alloh taolo oilangizga muhabbat bersin, mustahkamlik bersin. Inshaalloh yaxshi bo'ladi.
Xo'p. Odilov Abdulloh degan birodarimiz savol beryaptilar. Allohga hamdlar va u zotning rasuliga durud salotlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qilayotgan xolis xizmatlaringizda Alloh taolo o'zi madadkor bo'lsin. Savolim shundan iboratki, qaysidir davlatda bir bank bor ekan. Nomi Abafrist, Abafirst. Shu bankga misol uchun 10 ming dollar miqdorda pul qo'ysangiz, har oy 350 dollar hisobingizga pul qo'shilar ekan. Menga buni taklif qilayotgan odamning aytishiga qaraganda, bu foiz emas, balki bo'lgan foydadan ajratilgan pul ekan. Bu riboga kirmaydimi? Savolni tushunarsiz bergan bo'lsam oldindan uzr so'rayman debdilar. Savolingiz tushunarsiz emas, savol emas bu. Qandaydir bank bor ekan. U qanaqa bank u? Qaysidir davlatda? Qaysi davlatda bu? 10 ming pul qo'ysangiz 350 dollar hisobingizga qo'shilar ekan. Nimaga qo'shilar ekan bu? Foiz emasmish. Nimaga foiz emas bu? Bo'lgan foydadan ajratilar ekan. Qanaqa foydadan ajratilar ekan? Qanaqa biznes u? Qanaqa savdo turu? Nima olib sotar ekan u? Nasha olib sotarmikin? Aroq olib sotarmikin? Qurol olib sotarmikin? Odam olib sotarmikin? Savol emas bu. Ya'ni sizga nisbatan bir behurmatlik ma'nosini aytmayapman. Savol odoblariga tegishli bo'lgan o'rinlarda ta'lim bo'lsin, ibrat bo'lsin deb aytayapman. Berayotgan savolingizda umuman haqiqiy bir dastak yo'q, ya'ni aniqlik yo'q. Qaysidir davlatda bor ekan? Qaysi davlatda bor ekan? Abafirst. ABA degan basketbol assotsiatsiyasi bor. Basketbolga aloqasi bormikin bu bankni? Yo, basketbol o'ynaganda gol har shitga tushirgan uchun 350 ming pul tusharmikin? 350 dollar. Umuman mavhum gaplar. Sizga aytayotgan odam foiz emas deyapti. Nima uchun foiz emas deyapti? 10 ming tikib qo'yib 350 dollar oyiga yoki tushib turadi. Nimaga oyiga nima tushib turadi? Nimaga 350? Orada 500 dollar ham tushishi mumkinmi foyda qiladigan bo'lsa? Mana shu shaklini o'zi bo'ladigan bo'lsa, g'irt ribo. G'irt aferistlik. Mavhum noqonuniy ish. Uni orqasida mashhur aferistlar o'tirgan bo'lishi mumkin. Sizni aldab 350 dollar olasan oyiga deydi, 10 ming dollarga uxlatadi sizni. Bir oy beradi, 2 oy beradi, 3 oy beradi. 10 oy beradi, boring. 350 dollardan 3,5 ming sizga pul beradi. 10 ming tashab qo'ygansiz. O'zingizni 10 mingizdan berib boradi. Ha, foyda qilyapsiz, mana dedi. 10 ming sizda turibdi deydi. O'zingizni 10 mingizdan 3,5 mingga beradi-da, 6,5 ming dollar yonga foyda qilib turib yo'qolib qoladi. Abafirst deb yozsangiz internetga, uxlading degan yozuv chiqadi. Shariat savdo strukturalarida aniqlikni birinchi o'ringa qo'yadi. Aniq bo'lsin, albat bo'lish kerak, bat kesilgan bo'lish kerak. Boshidan oxirigacha nima ish qilayotganligingizni aniq belgilab olishingiz kerak. Qaysidir davlatda nimadir qilishar ekan, foiz emas ekan, foydadan berar ekan, oxirida uxlatar ekan degan gapini aytmayapti sizga. Bu ishni boshlaganingizdan keyin keyingi savolda yozasiz keyin uxlatar ekan deb. Uxlatmasin sizni, uxlamang. Aniq savdo turiga, aniq bor savdo turiga tiking pulingizni. Keyin 350 dollar qilib belgilab qo'ymaydi 10 mingga. Foydadan falon foiziga sherik bo'ladi. Foydadan 10 ming dollar bir savdoga tijoratga tushdingiz, qancha foyda qilasiz? Aniq emas, taxminiy savol-javoblar bo'lishi mumkin. Misol uchun bir biznesga pul tikdingiz, sizga egasi aytishi mumkin. Oyiga 10 ming dollar foyda qilishimiz mumkin bu biznesdan desa, yaxshi, 50-50 ishlaymiz. Xo'p, pul tikkan odam yoki mehnat qilgan odam o'zaro mehnat qiladimi, gaplashib, xullas bu masalalarda, bu mavzularda kelishib olgandan keyin, pul tikkan odam bir oydan keyin qani menga 5 ming dollar deyishi noto'g'ri.
savdoni yurgizadi, 15 ming dollar foyda qilsa 7,5 mingdan bo'lishadi. 50 ming dollar foyda qilsa 25 ming dollardan bo'lishadi. 1000 so'm foyda qilsa 500 so'mdan bo'lishadi. Gapingga javob berasan, 10 ming degan eding, bu riba bu, harom gap bular. Unaqa gap bo'lmaydi. Shariatda qilingan foydani ko'zlash mumkin, lekin tikilgan pulning qandaydir miqdorida 350 dollar oyiga foyda ko'ramiz deyish noto'g'ri. Aniq shar'iy asoslar bor, ular asosida savdoga kirishish kerak. Otabek Muhanov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Gano Excel haqida bilsangiz aytib o'ting iltimos debdilar. Kompaniya to'g'risida batafsil ma'lumot bilmayman, lekin Gano ga o'xshagan va boshqa bir qancha shabakaviy, ya'ni marketinglar bor. To'rsimon marketinglar, piramidaga o'xshagan marketinglarni asl strukturalari shariatda noto'g'ri ekanligi to'g'risida alohida suhbat qilganmiz. Uni bizda Telegram kanalimizga kirib shabakaviy deb qidirsangiz chiqadi. Bir soatdan oshiqroq suhbatlarimizda asoslarni keltirganmiz. 7 ta 8 ta asosga ko'ra bo'lmaydi, joiz emas deganmiz. Ya'ni bitta odam olib kelasiz, o'ng tomoningizda 2 ta, chap tomoningizda 1 ta, oldi orqada 2 tadan odam olib kelasiz, olib kelgan odamingizdan 10% olasiz. Bularning barchasi shar'iy nuqtai nazarlardan o'rganib chiqilsa, joiz emas tomonlari ko'p. Aniq ochiq oydin savdo turi emas, qimor turiga aylanib ketgan, yo nasib degan turga aylanib ketgan, ular joiz emas. Gano Excel'ni bilmayman men nimaligini. Kompaniya haqida tushunchalarim bor, lekin uni strukturasini bilmayman. Agar strukturasi shariatga muvofiq bo'lsa, joiz. Shariatga muvofiq bo'lmasa, joiz emas. Uni o'rganib chiqish kerak. Dilmurod Yangibayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Men Yangibayev Dilmurod. Savolim shuki, men bir qizni yaxshi ko'raman. U ham meni yaxshi ko'radi. Men birinchi turmushimdan ajralganim sabab u qizning ota-onasi bermayapti. Menga sovchi qo'ysam, shu ishlari to'g'rimi? Ajrashgan yigit qiz bolaga uylanib bo'lmaydimi debdilar. Ajrashgan yigit qiz bolaga uylanib bo'lmaydimi degan savol asos savol. Shu savolga javob sifatini agar olmoqchi bo'lsangiz, ajrashgan yigit qiz bolaga uylanishi mumkin. Uylanmagan yigit juvonni olishi mumkin. Shariat buni qaytarmaydi. Lekin nimaga sizga bermayotganligi to'g'rimi, noto'g'rimi bilmayman men. Chunki sizni tanimayman. Yaxshi ibodatlik Allohning aytganini qilib, halol haromdan saqlanib, oilani hurmatini, izzatini qilib biladigan bo'lsangiz, yaxshi odamlarni sovchilikka jo'natsangiz, ular oilaviy masalalar. Nimaga sizga u qizni bermayotganligi savolga aloqasi yo'q, hozir bizga aloqasi yo'q. Unga javob bera olmaymiz. Lekin oxirgi savolingiz haqiqiy savol u. Yigit, turmush qurgan yigit qiz bolaga uylanishi mumkin. Buni aksi ham. Umuman turmush qurmagan yigit juvonga uylanishi ham mumkin. Bu joiz shariatda. Lekin ularning kufulari, o'zaro aloqalari oilaning siyosatiga bog'liq, ular o'zlari bu masalalarni surishtirib hal qilishlari kerak. Zafar Tojiyev degan birodarimiz tashakkurnoma aytibdi ekan. Ya'ni zakot to'g'risida savol bergan ekanlar, unga javob bergan ekanmiz. Shunga tashakkurlar aytdilar. Alloh taolo qabul qilsin. Amal qilib borishimizga o'zi tavfiq, hidoyat bersin.
Teşekkür hatları ko'p yozishyapti. Bazı voqealar, hodisalar to'g'risida. Alloh taolo barcha bizni yaxshi ko'rgan odamlarni, biz haqimizdagi yaxshi sifatlarni aytayotgan odamlarni Alloh subhanahu va taolo gumonlarini haqiqatga aylantirsin. Ular o'ylayotgan sifatlarga bizlarni muvofiq qilsin. Chunki Allohning nazdida biz qanday maqomda ekanligimizni bilmaymiz. Umidimiz bor, xatolarimiz, nuqsonlarimiz ko'p. Albatta Allohga hech kimni pok bu deb da'vo qila olmaymiz. Allohning o'zi qadari ilohiysida bizlarni yaxshiliklarga muvaffaq qilsin. Biz haqimizda yaxshi gumonda bo'lgan birodarlarimizning gumonlariga bizlarni muvaffaq insonlardan qilsin. Xato, nuqsonli tomonlarimizni Alloh subhanahu va taolo afv qilsin, kechirsin. Ba'zi bir jamoalar to'g'risida keskin gaplarni gapirib yuboramiz. Ularni ham aslida musulmon shaxs sifatida, musulmonlik iymoni, iymonli insonlar sifatida hurmat qilamiz, lekin ba'zi jamoalar bor, 8 ta 9 ta xolos o'zi. Bittasi Amerikada o'tirib olgan, bittasi mana kamper, ya'ni bittasi falon desam, jigar kasal desam, odamlar uni fiziologik, biologik jigar kasal deb xafa bo'lishyapti. Unaqa emas, buni hasadni nomini aytyapmiz. Hasadgo'y odamlar, hasadgo'y. Hasaddan boshqa ishi yo'q. Bularni gaplarini e'tiborga oladigan joyi yo'q. Ular xoin odamlar, aniq xiyonati aniq oshkor bo'lgan odamlar, ularning gaplarini e'tibori yo'q. Ularga xoinlargina qo'shilyapti. E'tibor beringlar. Xoinlargina qo'shilyapti ularga. Eskidan kim musulmonlarni diniga tashvishlik bo'lsa, ixloslik, muxlis bo'lsa, ular o'zlarining joyida turibdi. O xoinlarning davrasida 10 ta bo'lsa, 9 ta bo'lib qoluvdi, yana 10 ta bo'lib qoldi. Nimaga? 10-chi yana bitta xoin qo'shildi ularga, misol uchun. Xoin, fohisha, buzuq odamlar. Ularning gaplariga xafa bo'lmaymiz. Xursand bo'lishimiz kerak. Shuning uchun tashakkurnomalarga alohida tashakkur. Duoyilarda doim eslanglar, duoga muhtojmiz. Dinga, diyonatga xizmat qilishlikka barchamizni Alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin. Endi jonli efirdagi savollarga o'taylikmi, nima deysizlar? Bu yerda Telegramimizda bor yana savollar anchagina. Kelgan joydan keyin davom ettirsak ham bo'ladi. Bu qishlog'imizga borib biroz zagar olib kelgan edik. O'sha zagardan keyin sovuqroq bir narsani ichib qo'yib ozgina shamollashimiz ketmayapti. Bismillah. Inshaalloh. Duo qilib qo'yasizlar. Yaxshilik Alloh xolasa. Jonli muloqotdagi savol-javoblarga o'ta qolamiz. Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Bemorligimiz bor, to'g'ri, duo qilib turinglar. Antibiotik ichdik, yaxshi bo'lsa kerak, xudo xolasa. Akmalbek Axunov birodarimiz, tumovingiz ketmabdi, 3 kun antibiotik sefazolin ukolini qildirib olmaysizmi debdilar. Mayli, buni ko'ramiz uni ham. Rahmat, tashvish qilganingiz uchun.
Muslima mu'mina degan troll bilan bir kishi gapiryaptilar. Balki bu yerda juda chiroyli gapirib, uyda onangizni qahshatsangiz kerak debdilar. Yo'q, onamni qahshatmayman, chunki onani qahshatish yaxshi ishlardan emasligini bilaman, alhamdulillah robbil alamin. Meni onam bizdan xursandlar. Qilayotgan ishlarimizga doim duodalar. Va onamning duosi borligi uchun dushmanlarimizni doim yer tishlatib kelamiz. Men shunday tasavvur qilaman. Chunki onam qo'l mehnati bilan bizlarni katta qilganlar. Eng og'ir kunlarda ham eng oxirgi mablag'larini berib o'qitganlar meni. Namanganda o'qisam Namanganga, Andijonda o'qisam Andijonga borib kelishimga shu yo'lini qilib halol kasb, og'ir mehnatlarni qilib pul top berardilar. Kambag'al oila bo'lganmiz, juda ham qiyinchilik bilan bo'lgan bizning oilada sharoitlar. Bizning qishlog'imizda onamni havas qilmaydigan odam yo'q. Onamning boshidan o'tgan kunlar, bizning oilamizning boshida bo'lgan juda og'ir katta sinovlarda onam turib berganni singari odamlar turib bera olmaydi. Onam turib berganlar. Hozir onam qishloqqa borsalar, oyoqlaridagi kavushlarini ko'ziga surtadi odamlar. 2 oyoqda yurgan farishta meni onam. Hamma o'zini onasini shunaqa deydi, albatta, hammaning onasi o'zi uchun shunday. Lekin meni onam men o'qigan yo'lda asosiy qahramon hisoblanadilar. Nima ish bo'lsa ham o'g'lim, tashvish qilmagin, o'qigin sen, ilm o'qigin derdilar. Hamma og'irlikni bo'ynalariga olardilar. 5 bola katta qildilar. Singlim Murattab qori, singlim. Bizni oilani taniganlardan so'rang. Men onamni qaqshatadigan, onasini qaqshatgan odam dunyoda duo qilib o'tirmasin. Xor bo'ladi dunyoni o'zida ham. Onasini rozi qilgan odam bir narsa so'rab o'tirmasin. Alloh unga albatta beradi degan gap bor. Biz o'sha onani duosi bilan yurgan insonlarmiz. Muslima mu'mina profilida yuz-yuzni ko'rsatishdan qo'rqadigan, bu ayol profilida kiryapti, ayolga ham o'xshamaydi gaplaridan. Adashyapsiz siz. Biz onamiz bilan faxrlana oladigan odammiz. Bizni onamiz faxrlanadigan ayol hisoblanadilar. Shuning uchun gapingiz behuda. Sizdagi domlalarni ko'p ko'rganman debdilar. Xijolat qilmang bunaqa gapni gapirgani. Ro'mol o'raganlarni ko'pini ko'rganman degan odamlarni gapidan-da bu. Qalbim toza meni, qalbim pok meni. Ro'molliklarni ko'pini ko'rganmiz. Qalbim pok bo'lsa bo'ldi deydiganlardan. Shunaqa ma'noda gapiryapti. Balki bu anuy ham bo'lishi mumkin. Qo'liga tushib qolib taloqni olgan timsoh bor-ku, it tabiat timsoh. O'sha ham bo'lishi mumkin. Menga turli xil mashnaqangi troll sahifalardan har xil gaplarni yozib turishibdi. Ichlarida alamlari qop ketdi. Battar bo'linglar. Bundan battar xor bo'lmaysizlar. Xo'p.
Messenger'im açmayaptı ben etti. Şunu açsa bir yaka savallı taşak duruşuydu buralarımız. Oybek Rahimov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka. Ustoz tahorat qilgandan keyin badanida najosat tekkanligi esiga tushib qolsa, boshqatdan tahorat qiladimi yoki o'sha joyni o'zini yuvadim debdilar. O'sha joyning o'zini yuvadi. Tahorat qilgandan keyin qayerigadir najosat tekkanini bilib qolsa, o'sha joyni o'zini yuvib qo'yishlik kifoya. Ustoz, Yekaterina bu Rossiya imperiyasining qirolichasimi yoki boshqasimi debdilar. Man nima dedim? Yevropanikin deb oldim shekilli, Versallikini. Rossiyada ham shunaqangi bittasi bo'lgan, to'g'ri. Shunaqalarni cho'milishdan mahrum bo'lib yashaganligini bilamiz. Tarixda bor yozuvlari ularni. Xo'p, Kamoliddin G'iyosiddinov aytayaptilar, Ramazon Buti 1-2 xil fatvolarida adashganmi debdilar. Savol mutlaq umumiy savol ekan. Ya'ni aniq emas, qaysi fatvoda adashgan, nima ista adashgan, o'sha tomonlarini bizga bering. Biz masalan Ramazon Buti, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf, Yusuf Qaradoviy yoki Taqiy Usmoniyga o'xshagan zamonimizning zabardast ulamolarini mutlaq to'g'ri yo'ldagi odamlar, hech bitta xatosi yo'q demaymiz. Xatolari bo'lishi mumkin, hamma insonda xato bor. Lekin ergashishlikka eng loyiq odamlar deymiz. Ularning xatolari ummatni zalolatga boshlaydigan xatolar emas. Bo'lishi mumkin xatolar, har bir insonda bo'ladi xato. Ya'ni shuni yaxshi bilish kerakki, amal qilgan, ish qilgan, nimadir narsani amalga oshirgan odamlarda xato bo'ladi. Hech narsa qilmasangiz xato qilmaysiz, ya'ni xato ham qilmaysiz, ya'ni xato qilsangiz nimadir qilyapgan bo'lasiz. Bu zotlarda qaysi fatvolari xato, uni ko'rish kerak. Xatoligiga nima uchun mana bir avval ko'rsatib ba'zi misollarni keltirdik. Falon fatvosi xato, undog'ida piston fatvosi xato, bundog'ida degan odamlarni o'zlari xato tushunchalar bilan odamlarni aldayotganligini isbotlab berdik. Javob berishgani yo'q, berisha olmaydi ham, chunki o'zlari aldashgan edi. Shuning uchun aniq ochiq oydin nima haqida gap ketyapganligini o'rtaga qo'ying, unga keyin gaplashsak bo'ladi. Savollar yo'qmi yo o'tib ketyaptimi? Muhammad Toshmatov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Bir idishda cho'chqa go'shtini tayyorlab, keyin mol go'shti iste'mol qilsa bo'ladimi debdilar? Yo'q. O'sha idishni yuvib, tozalamaguncha boshqa narsani pishirib bo'lmaydi. Tozalash temir idish bo'ladigan bo'lsa, yaxshilab o'shaning asoratini ketkazib, tozalab yub tashagandan keyin boshqa ovqat pishirsa bo'ladi. Madaminbek Ummatov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Oldingi suhbatingizda bolalarga Qur'on o'rgatish borasida maslahat so'ragan edik. Biroq uzilish bo'ldi. Javobingizni eshita olmadik. Imkon bo'lsa takrorlasangiz debdilar. Qur'onga muhabbatli qilib o'stirishlikni eng oson va dastlabki bosqichlardan biri ayolingiz Qur'onga muhabbatli bo'lishi kerak.
bu şuna harakatını qiling. O'zingizda muhabbat bor, alhamdulillah robbil alamin. Endi ayolingizni ham Qur'onga muhabbatli bo'lishligini tashvishini qiling. Ona Qur'onga muhabbatli bo'lsin. U ona Qur'onni sevsin. Qur'onsiz hayotini tasavvur qilmaydigan ona bo'lsin. Ushnaqa onalarni toping. Doimiy Qur'on eshitib yurishlikka harakat qilsin. Homila bo'lishligidan boshlab kunlik vazifasini qilsin. Ya'ni kunlik Qur'on eshitsin. O'zi o'qisa o'qisin, bo'lmasa kunlik Qur'on eshitib yursin. Chunki homilaning shakllanishligida homiladagi ruhiy holatlarni, homilaning kelajakda yetuk shakllanib o'sishligi uchun Qur'onning eshitilishligi ham bir ma'noda manfaat beradi. Buni biz musulmonlar bilamiz. Tajribalarda, boshqa narsalarda isbotlab Yevropaning odamlari o'zlari aytishyapti. Bir onaga homiladorlik paytida ertak eshittirishgan. O'sha ertakni eshitib borgan va bola tug'ilgandan keyin o'sha ertakning bola hayotida esida qolganligi, eshitgan narsasi hayotida unga ertakni aytib berishmasa ham uni aytib berayotganligi to'g'risida ba'zi tajribalar bor. Biz shuni Qur'onga burishimiz kerak. Bu ilk bosqich. Keyin bola tug'ildi. Bola tug'ilgandan keyin ona yana o'sha allalarida zikrlar bilan halol pokizalikka harakat qilib, iloji boricha bolani pokiza o'stirishga harakat qilish kerak. Qur'on shunday bir ajoyib ilohiy kalomki, pok qalbga yumshaydi. Pok qalbga o'rnashadi. Ixlosli odamlar o'sha farzandining qori bo'lishligi uchun qorilarni hurmat qilish kerak. Qur'on ahllarini hurmatini qilib joyiga qo'yish kerak, ularni duosini olish kerak. Ularga xizmat qilish kerak. Shu asosda olib borish kerak va bola tili chiqayotgan paytida ko'p unga ham bolaga ham kunlik o'sha beshigida yotadimi, uxlaydimi, turadimi, kunlik Qur'on vazifalarini eshittirib borish kerak. Bolaning birinchi tili Qur'ondan chiqsin, ya'ni. To'g'ri, biroz mehnat talab qiladi, tarbiya talab qiladi. Bularni hammasini amalga oshirish kerak. Keyin bola shu sharoitda katta bo'ldimi? Inshaalloh Qur'onga juda ham muloyim bo'lib qoladi. 4-5 yosh, 6 yosh, 7 yoshga bormasdan qori Qur'onni yodlab oladi shunaqa bolalar. Endi ba'zilar bor, bu savolni eshitayotgan paytda bu bosqichdan o'tib bo'lgan. Bolalari 5-6 yosh, 7 yosh bo'lib qolgan. Ular nima qiladi desa, endi ularni zerikib qolmaydigan miqdorda kunlik vazifalarini qilish kerak. Sanoq qilib 300 ta o'qitishlik hozir qiynab qo'yadi. Ba'zi bolalar Qur'ondan bezib qoladi. Bezmasin, Qur'onni olib kunlik bir bet o'qisin, qiynalib bo'lsa ham, o'qitish o'rganing, harflarni o'rgatib sekin-asta tushursangiz, kunlik bir bet o'qisin, borib o'ynasin. O'ynagan paytda chiroyli sovg'a salom berib, yana bir bet o'qib qo'y, yana bir bet o'qisin. Sekin-asta bola kuniga bir paradan o'qib oyiga xatm qilishlikka tushib olsa, uzoqqa bormaydi. Bir yilni o'zida bola necha marta xatm qilib tashlaydi? 10-12 marta xatm qilib tashlaydi. Bir oyda bittadan xatm qilsa. Bu juda katta kelajakka foydasi bor. Qur'onni yodlatishlikda birinchi qo'yiladigan talab bolani qiynamaslik kerak. Ba'zilar uradi bolani. Bolani urmaslik kerak. Qur'onni urib o'qitmaslik kerak. Chunki Qur'onga muhabbatli bo'lsin bola. Qur'onni ko'rganda kaltagini eslab bezimasin. Oilada shunaqa muhit shakllantirish kerak. Bola o'ynagan joyida ham Qur'on bor, olib o'qiyveradi. Ovqatlangan joyida ham ovqatni yeb turib, bo'lib o'rnidan tursa Qur'on bor, o'qiyveradi. Bitta Qur'onni o'qib bering, birinchi betingizni, ikkinchi betingizni o'qib bering qilib, mana shunaqa qilib qiziqtirish kerak. Bola ichidan muhabbat uyg'otib qo'ysangiz, inshaalloh u kelajakda tortib ketadi. Va uslublar, bir qancha uslublar bor. Uslublarni qorilar bilan maslahatlashib qilinsa ham yaxshi. Ba'zi uslublar bor, yozib yodlatadi. Ba'zi uslublar bor, masalan deylik, birinchi betni yodlaydi. Ertaga topshiradi. Birinchi betni topshiradi. Keyingi kunga ikkinchi betni yodlaydi. Ikkinchi betni yodlaganda topshirishdan oldin birinchi bet bilan qo'shib topshiradi. Kechagi darsi bilan qo'shib topshiradi.
bir bet bo'ldi. Uchinchi betda yodlaganda bir varaq bilan uchinchi betni topshiradi. To'rtinchi betda bir yarim varaq bilan to'rni topshiradi. Mana shunaqa qilib bir pora bo'lguncha orqani topshirib kelaveradi. Mana shu ham zo'r uslub. Shunda bir marta yodlab chiqqanda Qur'on 80% o'ziniki bo'lib qoladi. Mana shu uslub ham juda ajoyib uslub. Bir pora bo'lganda ikkinchi poradan bir beti yodlasa, orqadan bir beti tashlaydi. Bir pora topshiradi. Har kuni bir poradan topshiraveradi. Orqani topshirib yangi bir beti yodlaydi. Orqadan bir pora topshirib yangi bir beti yodlab boraveradi. Shunaqa qilib 30 pora bo'lganda bir poradan topshira oladigan bo'lib qoladi. Bu bitta uslubi. Yana bitta uslubi bor. Kunlik orqani bir marta o'qib qo'yib yotqizishadi. Bir qancha uslublari bor. Inshaalloh bularni bu hazratimizning karimalari bor. Tajvid mufassal tajvid to'g'risida kitob chiqardilar va boshqa bir ko'p tavsiyalar bor. Qanday qilib bolaga Qur'onni yodlatish uslublari, oson uslublari va Alijon qori hafizahulloh borlar. U kishini ham Telegram kanallarida Qur'on o'qitish, o'rgatish bo'yicha sharoitlarni qilishyapti. Ularning uslublari shularni o'rganish kerak. Xullas nimadir qilmoqchi bo'lgan odam hamma narsaga qo'l uradi-yu. Qur'on yodlatmoqchimisiz? Siz bunga astoydil harakat qiling, inshaalloh imkoniyati bo'ladi. Muhimi sizda qiziqish bor. Muhimi siz farzandingizga Qur'on yodlatmoqchisiz. Shu eng muhimi. Mana shu tushuncha baxtingiz, Alloh bergan, Allohni suyganingiz bandasiz shu tushuncha bilan. Mana shu tushunchani yo'qotib qo'ymang. Shu bilan davom eting, inshaalloh maqsadlarga erishasiz. Qudratulloh Ubaydulloh birodarimiz, assalomu alaykum. Hijoma qildirgan kishining tahorati buzilishi yoki buzilmasligi haqida kengroq yoritib bering, iltimos. Har to'rt mazhabni ham olgan hukmlarini ham debdilar. Kengroq mavzu bo'lib ketadi. Bizni hanafiylarda hijoma qon chiqishligi bilan tahorat sinadi. Doriqutniyda Abu Dardo radhiyallohu anhudan rivoyat bor. Har qanday qon tahoratni sindiradi. Deganlar, ya'ni qonni chiqishligi, oqishligi sindiradi deganlar. Bir ikki tomchi qon hech narsa emas, lekin chiqib oqsa sinadi deganlar. Bunga o'xshagan hadislar, rivoyatlar bor. Ularni bizni Hanafiylar olgan. Boshqa mazhab ulamolari, xususan Shofiiy mazhabida qon chiqsa tahorat sinmaydi. Ularni nazdida boshqa rivoyatlarni olishgan. Bularning hammasining ijtihodiy asoslari bor. Bizni mazhabga ko'ra qon chiqsa tahorat sinadi. Dalillarimiz bor. Dalilsiz emas bu gaplar. Sarvarbek Karimjonov degan birodarimiz. Qora aka, men savolim bor edi. Men chet davlatda ishlayman va shu yerda turib uyimda qolgan farzandlarimga dam soladigan duolarni o'qib dam solsam bo'ladimi? Ko'z tegishidan, balo qazodan yiroq bo'lsin deb rahmat debdilar. Dam solishning shartlaridan biri solingan dam tegish kerak deydi. Solingan dam tegish kerak. Uzoqdan turib dam solinmaydi, uzoqdan turib duo qilasiz. Mana safarga chiqayotgan odam safar duosini o'qiydi. O'shanda o'sha ahli ayol farzand zurriyatlarimizni senga omonat topshiryapmiz degan ma'nosi, ular haqida yomon manzarni ko'rmaylik degan ma'noda duolar, fil ahli val mali val valad, farzand ahli ayol mollarda bizga talofat yetkazmagin, ularga nisbatan yaxshilik bilan qaytadan yo'liqaylik degan duolar bor. O'sha duolarni qilishingizda haraj yo'q, albatta qilganingiz yaxshi. Safarda turib farzand zurriyotlaringizga qilgan duoingiz ijobat bo'lishida shubha yo'q. Duo qilasiz, ko'z tegmasligi to'g'risida ham albatta duolarni qilishingiz ma'qul, lekin dam uzoqdan turib solinmaydi. Baxtiyorjon Ismanov degan birodarimiz. Ustoz, yillik qazolari bor odam tahajjud namoz o'qisa bo'ladimi? Yoki birinchi qarzini o'qiydimi? Tahiyatul masjidni chi debdilar. Bunga ba'zi savol-javoblarda ishora qilib o'tib ketdik avvallari. Qazo namoz o'qimoqchi bo'lgan odam tahajjud vaqtida, ya'ni futondan keyin uxlab tahajjud vaqtida tursa, qazo niyatini qilib o'qisa tahajjud o'taveradi. Tahajjud o'qigan bo'laveradi.
niyatni qazo deb tahajjud o'qisa bo'laveradi. Tahiyatul masjidga kirgan odam o'sha qolib ketgan bomdod namozlarining qazosini niyat qilib, bomdodning qazosini niyat qilib 2 rakat namoz o'qisa, o'q tahiyatul masjidga ham o'taveradi. Tahiyatul masjid, tahajjud namozlari bularning barchasi nafil ibodatlar. Nafil ibodatlar qazoning ichiga kiraveradi, ya'ni qazo sifatida o'qisa bo'laveradi. Buni Ashboh Nazoir degan kitob bor, Ibn Jaym rahimahullohning kitoblari. Shunda niyat bobida qaysi ibodatlar qaysi ibodatlariga qo'shib niyat qilsa bo'lishligida keltirganlar. Farzning ichiga nafillar kiraveradi, ya'ni. Kamoliddin G'iyosiddinov degan birodarimiz Domla Ramazon Butiy fatvolarda adashganmi debdilar. Ramazon Butiyni rahimahullohni xatolarini qidiradigan bo'lib qoldi shekilli. Yo kimdandir eshitib ta'sirlangansiz shekilli. Oy poshsha degan profildan singlimiz yoki opamiz savol beryaptilar. Ustoz, meni qarindoshim 22 yoshida namoz o'qishni boshladi. U sizdan so'rab berishimni so'radi. Ustoz, u balog'atga yetgan davrdan boshlab o'qimagan namozlarini qazosini o'qiydimi yoki 9 yoshidan hisoblab o'qiydimi? Va qanday niyat bilan o'qiydi debdilar. Birinchi savolingizga ko'ra, balog'atga yetgan yoshini aniq bilsa, balog'atdan buyog'iga o'qiydi qazolarini. Agar 9 yoshda balog'atga yetgan bo'lsa 9 yoshdan, 12 yoshda balog'atga yetgan bo'lsa 12 yoshdan, 15 yoshda balog'atga yetgan bo'lsa 15 yoshdan. Balog'atning alomati o'g'il bolalarda ixtilom bo'lish, ayollarda, qizlarda ham ixtilom bo'lish. O'sha kunini bilsa, o'sha kunidan buyog'ida qazo namozlarini o'qiydi. Ikkinchi savolingiz, niyat qanday niyat qiladi, qanday o'qiydi deganingiz qolib ketgan namozlarimni deb hisoblab kunlik vazifa qilsa ham bo'ladi. Har namozdan oldin qazosini o'qib, keyin farz namozlarini o'qisa ham bo'ladi. Shunaqa qilib odatda o'qib ketaveradi. Niyat qilayotganda qazo namozimni o'qishni niyat qildim demaydi. Qolib ketgan 2 rakatlik bomdod namozimni o'qishni niyat qildim deydi. Bu bir. Ikkinchisi 4 rakatlik 4 rakatlik qazo namozlarini qolib ketgan namozlarini qaysiligini bilmayapti. Qolib ketgan qazoim deb taxminan o'qib kelyapti. Ularning hammasiga zamsura qilsin deydi ba'zi ulamolarimiz. Shu to'g'risida dalil bormi deb deyishdi. Dalil shu. Bizning Hanafilarda nafil namozlarining hammasiga zamsura qilinishi bor. O'zi hamma namozning shartlarida shu. Nafil namozlarning barcha rakatlariga zamsura qilinadi. Endi 4 rakatlik qazo namoziz, ya'ni qaysi qazoligini bilmay o'qiyapsiz. Agar qazodan bo'lsa, xayr, yaxshi. Agar qazo bo'lmadi-yu, siz o'qigan namozingizga o'tdi u, boshqa namozingizni o'qib bo'lgansiz. Naflga aylandi u. Bo'lsa, nafl namozingizni keyingi 2 rakatida zamsura yo'q. Nuqsonli namoz bo'lib qoladi. Shuning uchun zamsura qilishning zarari yo'q, ya'ni. Farzda ham zamsura qilib yuborsangiz zarari yo'q. Lekin naflda zamsura qilmasangiz, naflda nuqson bo'lib qoladi. Shuning uchun zamsura qilsin deyishadi. Lekin aniq qazo o'qiyotgan bo'lsangiz, misol uchun deylik, mana bugun peshin namozini qazo qilib qo'ydi bir kishi. Nima qiladi desa, bugungi peshin namozimning adosi uchun niyat qildim deydi va unda 2-chi, 3-chi rakatga, ya'ni 3-chi, 4-chi rakatga zamsura qilmaydi. Chunki aniq bugun qazo qilib qo'ygan namozi. Unda o'sha farz namozini o'zini o'qib qo'yaveradi, ya'ni. Ana telefonimizda ham qotib qoldi. Ha, qotmadi. O'ziga keldi yana. Xo'p,
Olimbek Akromov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Bir tanishim yaqinda marosimda Xo'p, bir tanishim yaqinda marosimda bir domlani olib ketgani, domlani uyiga borgan. Tanishim borganda domla eshigini tagida kutib turibdi ekan. Tanishim mashinasini orqa tarafi, ya'ni zadni bilan domlani oldiga borgan. Shu holatda orqa bilan kelgani uchun domlani mashinaga chiqish kelmadi. Bu domla irim qilganmi yoki buni bir hikmati bormi debdilar. Domladan so'rash kerak, o'sha domla nimaga chiqmadi ekan? Domladan so'rash kerak. Qanaqa irim, hech qanaqa irim degan narsa yo'q bu. Abdurrahman degan birodarimiz, domla Hanafiy mazhabda va qolgan 3 mazhabda ham soqol qo'yish vojib. Nega soqol qo'ymaysizlar? Yo vojibligini bilmaysizlarmi? Vojibni qilmaganning hukmi nima debdilar? Xo'p. Hozircha biz soqolimizni ko'rmayaptilar shekilli. Soqolning miqdori haqida ham biroz ilm o'qing. O'rganing, bu bir. Ikkinchidan, qolgan 3 mazhabda ham soqol qo'yish vojib degan gap yo'q. Imom Shofiiylarda soqol qo'yish oddiy holat, odatiy sunnatlardan. Soqolni olib tashlasa gunohkor bo'lmaydi Imom Shofiiyning mazhablarida. Mustahab amal deganlari ham bor hattoki. Ba'zi ulamolar muboham deyishgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nimaga soqol qo'yganlar desa, Abu Jahl ham soqol qo'ygan o'sha davrlarda. Odatiy holat bo'lgan deganlar bor. Bizda Hanafiylarda soqol to'g'risidagi holatni vojib deyishadi, to'g'ri. Lekin soqol qo'yishlikning miqdori qanday bo'lish kerak desa, erkak kishiga bunday qaragan paytingizda soqolining o'rni soqoli ko'rinib, ha soqoli bor ekan deydigan miqdor bo'lsa kifoya deganlar ham bor. Va vojibni tark qilgan odam o'sha vojibni o'rniga keltirishligi bilan kafforat bo'ladi. Savollaringizga javob berdim endi. Endi sizga savol. Ko'pchilikni oldida bu gapni bunaqa qilib ko'tarishdan maqsadingiz nima? Dinga xizmat qilish bo'ldimi hozir qilgan ishingizdan? Shariatda yechilmay turgan qandaydir mavzularni yechib tashladingizmi? Abdurrahmon degan birodarimiz ilmiy majlisga ko'rk baxshida qildingizmi? Kimdir bilmagan narsasini o'rgandim shu gapingiz bilan. Yo'q. Siz va sizga o'xshagan odamlar bor, jamiyatlarda bor. Bu bunday odamlarni toifalari, guruhlari ma'lum. O'sha odamlarga ba'zi guruhlar pul tikadi. Pul tikish ma'nosi nima deyapman? Maqsad qaratadi. Masalan, sizga pulga sotilgan xoin demoqchi emasman. Umumiy ma'noda shunday odamlar toifasi borki, ular musulmon jamiyatida sabotaj bilan shug'ullanadi. U nima degani? O'zlarini o'ta ulug' ishlarni qilayotgan, katta-katta da'volarni qilayotgandek ko'rsatishadi, lekin tamomiyla musulmonlarga zarar berishadi. Voqealikni, holatni, vaziyatni to'g'ri tahlil qilisha olmaydi. O'zlarini haqparvar qilib ko'rsatishadi. Da'volarida haqni katta da'vo qilib ko'rsatishadi. Va lekin musulmonlarga tamomiyla zarar keltirishlik bilan yakunlashadi ishlarini. Bitta misol. 2 joydan 2 shaxsdan eshitdim. Xabar men uchun
ishonchli xabarga aylandi. Hizbut Tahrir jamoa birodarlarimiz, musulmonlar yaxshi g'ayratli insonlar, ixlosli, samimiy odamlar deb bilamiz. Lekin o'sha Abdurahmonga o'xshagan birodarlarimizga o'xshab da'volari yuqorilab ketishlik natijasida o'zlarini kimligini esdan chiqarib qo'yishgan. Qayerda turganlarini bilishmaydi. Vazifalari nimaligini bilishmaydi. Da'vo yuqori, o'sha da'voga amal qilaman deb musulmonlarga zarar berishadi. Bu zonada Tovoqsoyda bitta yaqin tanishimiz yotgan. U joyda Hizbut Tahrir jamoasini a'zolari ham bor. Namoz o'qishlik muammo bo'ladigan paytlar. Ichkarida endi. Misol aytayapman. Bo'lgan voqea. Meni o'rtog'im o'zi sheriklari bilan birga o'sha kameraga qarab turadigan smotrящими yo'q, kameraga qarab turadigan o'sha ofitserlardan bittasiga iltimos qilishib, sen falon narsani olginda bizga e'tibor berma, biz sekin namozimizni o'qib olamiz. Bildirmasdan senga ham gap tegmaydi. Mana bu narsani ol, gap tegmaydi senga ham. Faqat bizga qaramay tur, namozimizni o'qib olamiz deb kelishib, gaplashib, buni imijimida sekingina gaplashib, chunki sharoit qamoqxona, shunaqa sharoitda turishibdi. Namoz o'qitmayapti. Qarab namoz o'qiganini aytsa, ularga zulm bo'lyapti. O'sha zulm qiladigan odamga biroz pul berib yoki bir narsa berib qaramay tur deyishgan. U o'zingiz javob berasizlarmi? Ha, bo'pti deb turib, qo'lidagi narsasini olib orqaga qarab tursa, u birodarimiz aytadi, o'ta Hizbut Tahrirga aloqador bolalar ham bor, ularga ham sekin tushuntirdik. Endi sekin-sekin bildirmasdan ertalab sekin Bomdodda alohida-alohida o'qib olavinglar. Faqat biz aytib qo'ydik, o'zingiz qaranglar. Pulni to'lagan biz deydi, gaplashgan biz deydi. Ertalab tursak deydi, bitta Hizbut Tahrir a'zosi o'rnidan turib azon chaqiryapti deydi. Allohu akbar deb kamerada. To'polon bo'lib ketdi deydi. Haliga odam yugurib kelib, Allohning pullaringni nima qilyapsanlar, men ishdan haydalib ketaman qilib, tamom hamma narsa dabdala bo'ldi. Namoz ham o'qiyman qoldik keyin deydi. Azon aytish zo'r, qahramon jasorat, zo'r ish. Abdurahmon birodarim, zo'r gapni gapiryapti. Ya, yaxshi ish. Lekin menga qarang, musulmonlarning namoziga xalaqit qilyapti u qilayotgan ishi bilan. Boshqa joyda Navoiydami, qattadir ham yana bitta birodarim shunaqa deydi. Yaxshi ilmli bola. Zona nachalligi chaqirib aytgan. Bu namoz o'qiyapti ekan bolalaringiz, endi namoz o'qiydi, namoz aqidaga tegishli. Siz unga qarshi chiqqandan ko'ra, men sekin menga ruxsat bering, men hammasiga alohida-alohida tushuntiraman. Baribir ustiga adiyolni yopib o'qiydi. Undan ko'ra ruxsat bering, ko'rmaganday bo'lib turing, alohida-alohida hech kimga ta'sir qilmasdan meni bolalarim, ya'ni o'zini qo'lidagi tarbiya olayotgan bolalar. Namoz o'qib oladi. Desa, "Sen shuni eplay deysanmi?" "Ha, eplayman." Bo'pti, qaraginda gap tegmasin hech kimga. Borib tushuntirdim bolalarga deydi. Bo'pti deyishdi deydi. Peshinga qarasam deydi, 5 ta Hizbut Tahrir a'zosi bolalari, yaxshi birodarlar, musulmonlar, jamoat bo'lib takbir aytib namoz o'qishyapti deydi. O'rtaga turib olishib. Sabotaj deydi. Mana shuni nomini sabotaj deydi Abdurahmon birodarim. Shu toifa odamlar bor, ya'ni bu nimani aytayapman? Ikkita joyda ikkita odamdan eshityapman. Bir xil ko'rinish. Shular hayotga chiqqan paytlarida ham musulmonlarga mana shunday zarar yetkazishyapti. U bitta ko'rinish. Bu gap bilan zolimlarni undoq qilmaysizmi, zolimlarni gapirmaysizmi? Gapiryapman-ku mana. Gapiryapmanmi mana? Sharoitingizni qilib, imkoniyatingizni qilib zulmga uchradingizmi? Yo'lini qilib, ibodatingizni qilish uchun musulmonlar harakat qilib yo'l topyaptimi? Buzmang ularning ishini. O'zingiz borib gaplashib shu musulmon jamoalariga yordam qilib ichkarida ham shu namozlari uchun sharoit qilishlariga harakat qilganlarini sabotaj qilib azon chaqirib buzyapsiz. Xuddi bu Abdurahmon birodarimga o'xshagan. Vaqt keldi, o'rni kelgan uchun gapirib olyapman. Ya'ni mavzu kelganligi uchun ochyapman, tushunarli bo'lsin uchun. Fikrli, ziyoli bo'lish kerak musulmon odam. Zirak, voqealikni tushunadigan odam bo'lish kerak.
Nima deyapsiz hozirsiz? Nima deyotganingizni bilyapsizmi? Nima foydangiz bor? Bu gapingizdan nima manfaat bor hozir? Agar men sizga aytganingizni qilganimda edi, bu faoliyatlarimni qila olmasdim balki. Men sizdan ko'ra ustaroq, sizdan ko'ra olimroq odamlarga ergashib, balki bu faoliyatlarni qilyapman. Men hazratga o'xshagan boshqa allomalarning kitoblarini o'qib, ularning nasihatlarini olib bu ishlarni qilyapman. Sizga siz aytganingiz singari sizga ergashganimda edi, Abdurrahmon qilib profilimni ochib olib, kimligimni bildirmasdan shunaqa qilib yurgan bo'lardim. Ulamolarga ergashish, ulamolarning ortidan yurish kerak. Ulamolarni o'ziga ergashtiradigan harakat qilmaslik kerak. Sahobalar hayotida bo'lgan bunga o'xshagan voqealar. Sahobalar hayotida Hazrati Umar radhiyallohu anhu Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning murtatlarga zakotni bermaydigan odamlarga urush e'lon qilganlarini to'xtatmoqchi bo'lganlar. Bu ular la ilaha illalloh deydi axir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam la ilaha illallohlarni aytgan odam meni qilichimdan qonim moli omonda bo'ladi deganlar. Illa bi haqqihi degan hadislari bor-ku. Deganda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu aytganlarki, Allohga qasamki men ushni qilaman deganlar. Illa bi haqqihi zakot deganlar. Zakotni bermasa bu ishni qilaman deganlar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni o'zlaridan ko'ra a'lam buyugim deb, ya'ni men ergashishim kerak bo'lgan xalifam deb, imomim deb bilgan hadislarini dalil qilib tushuntirganlardagi ergashyaptilar. Yana sabotaj qilmayaptilar, noto'g'ri qilyapti, to'polon qilmayaptilar hazrat Umar radhiyallohu anhu. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu ning oldilariga to'polon qilib kelgan 500 ta odam, 500 ta odam kelgan. Ibn Abbos radhiyallohu anhu bilan suhbatlashgan. Ibn Abbos ularning hamma savollarini eshitganlar. Nima deysizlar? Qani beringlar savolinglarni. Usmon mana bu ishni qilgan. Nimaga Bay'atul Rizvonda qatnashmagan? Bu xalifalikka loyiq emas. Deganda Ibn Abbos aytganlarki, Bay'atul Rizvonda qatnashmaganligining sababi taxta shajarada Hudaybiya g'azotida. Chunki Usmon Hudaybiyaning sulhi uchun ularni ichiga ketgan edi. Lekin o'shanda bo'lsa ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'ng qo'llarini ko'rsatib, bu Usmonning qo'li. Men Usmonning bay'atini o'zim oldim deganlar. Nimaga Uhudda qochib ketdi? Mana uchun. Nimaga undoq qildi? Mana bu uchun deb hammasiga javob berganlar Ibn Abbosni ahli ilm deb qabul qilgan o'sha 500 ta odam Ibn Abbosning gaplariga ergashmagan. Ma'lum birlari ergashib qaytgan, qolganlari yana ixtilofni, fitnani, fasodni boshlashgan. Abdurrahmon birodarim, o'sha fitna fasod qo'zg'agan odamlar jamoasidan bo'lmang. Sizning hayotingizga ham, dunyoyingizga ham, oxiratingizga ham manfaat ulamolarga ergashish. Saqol masalasi Imom Shofiylarda ancha yengil. Bizda Hanafiylarda ham umumiy xulosani olib kelsangiz, saqol qo'yganga o'xshagan vaziyat bo'lsa, saqol qo'ydi deyiladi. Niyatiga bog'liq deydi. Soqolni to'laligicha qo'yishlik, qisqartirib tekislashlik yoki qo'ygandek qo'yishlik, bularning hammasi ijtihodiy ixtilofli masalalar. Bu mavzularda banda bilan Allohning o'rtasiga kirishlikka urinmang. Qiladigan ishlaringiz bor, o'shalarni qiling. To'g'ri tushunasiz, samimiy aytyapman sizga. Yahyoxon Mustafoyev degan birodarimiz, ustoz Shermurod Tog'ay domlaga nima bo'ldi debdilar. Shermurod Tog'ay domlaga nima bo'ldi? Nima bo'pti? Ishdan ketganlarni aytayotgan bo'lsangiz, menimcha ishdan ketdilar. Sababini so'rayotgan bo'lsangiz, sababi aniq rasmiy holatini bilmayman. Lekin ishdan ketganlari aniq. Xo'p.
Sevara Musayeva degan singlimiz savol beryaptilar. Selam aleykum. Kim hasta oldu? Öğrenebilir miyim? Önceden teşekkür ederim dediler. Şimdilik de beni diyorlar hasta oldu diye. Şimdi ben hastayım. Biraz üşütmüşüm. Dua kılınlar, Allah Teala şifa versin. Hastalıktan kefaret naracat ümit kılamız. Canlı ifirdeki savallarını okuyabiliriz hazır. İzzetullah'ın Gafuruf degen buralarımız. Kofi yakış görürken size inşallah safardan kayıtkenimde kofi o görmen sizge dua kılıp koyasın dediler. İnşallah. Rahmet. Dua kılın. İnşallah kofiyini yakış görürüz doğru. O ara bu meyin. Kofiyini kurtarıp, op gelip anakamız yok. Kimler gelir bir ağırlık düşüşümüzü kılıyorken işlerimiz, bu sohbetlerimiz hepsi samimi halis kimdendir, nimadır ümidimiz yok, dua ümidimiz var, acir ümidimiz fakat Allah Teala'dan inşallah kılıyorken şu yakşı samimi tilekleri izge kofi soğuk yiyen sevabını Allah Teala versin, soğuk yiyen de buldayız, lakin hiç kendi ümidimiz başkasılardan tamamımız yok. Bizi hakkımızda dua kılışlar, biz için en katta mükafat. Samandar Aqilov degan birodarimiz savol, bazı musulmonlar bir-birlarini harib, quruq deb kamsitadi, shu to'g'rimi debdilar. Bazı Müslümanlar bile, bas, mene eti yapma bu gapını. Doğru gapına uğrayın, aylantırmayın gapını. O çok samimi yapılışa uğrayın. Kurukunu kuruk deyimiz, harıpını harıp deyimiz, fahşanı fahşa deyimiz, hasat göğü cigara keser deyimiz. O çok ayeti uğrayın, korkmayın. Sizi üçlü olup, ne gemin eti yapsan demeyiniz. Muradarımız siz, doğru saval veri uğrayın. Kamsitmeyimiz onu kamsitiş manası demez. Adamlarga ibrat manası da etiyemiz. Kuruk adamlar, kuruk adamlar. Şu Amerika'da yürüyen mır kuruk, gırt kuruk adam. Şeyh Muhammed Sadık, Muhammed Yusuf Rahimahullah'ını kitap puruş degen adam şu. Kitap puruş. Kitaplarının içi fakat hayz masarası bilen tola halas degen kuruk adam şular. Yapıge cevap bera almayı degen adamlar. Ular bizi ustozlarimizni ilmiy faoliyatlarini faqat hayz masalasi bilan botib qolgan deb kamsitsa, ular kamsitayapti. Biz aytamizki, yo, ular quruq odamlar, gapi quruq odamlar. Qo'lidan hech narsa ish kelmaydi. Ummat uchun yarim qog'oz bir ilmiy haqiqatni bayon qilib bera olmaydigan safsatavozlar, quruq odamlar. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning 200 ga yaqin kitobini hech narsa emas deyapti. Kuruk mu gapni? Kuruk. Siz bilip koyun deb aytyapmiz. Samandar Aqilov birodarim. Boshqalar ham bilsin. Mahliyo bo'lmasin uni gaplariga. Kuruk gapi. O'zi ham kuruk odamlar. Hech narsa qilmaydi musulmonlar uchun, foydali gap qilmaydi. Intervyu berdi u. Bir mənim maliyyədə okub getkən bir bala maşnasını adamların üstüyü hayda vargən payda da intervyu verdi. Nəmə dedi? Biz dedi, bunu şuna qəngi radikal düşünçələri boğanda maxsus uşa paytdagi xizmətləgi aytardik deyəbdi. Kulaq. Kulaqlıq qılardım demək ki.
quruq odamlar, men sizga aytib qo'yay, odamlar quruq odamlar, kamsitmayapman, men aniq bor tabiatni aytayapman ularni. Ular kamsitadigan emas, shunaqa o'zi kam odamlar ular. Bir kam odamlar. Tom joyda emas. Musulmonni Amerika maxsus xizmatlariga sotarkan. Radikal tushunchada bu deb. Biz haqimizda nima gapirsa gapiraverkandi ularga javob bersak, uni chaynadi, buni chaynadi qo'yyapti. Umma Abdulaziz degan kampir, sharlatan. Qo'limda shunaqangi dalillar turibdi. Shunaqangi dalillar. Bu omonatga xiyonat qilgani bu kampirni. Birovning oilasini sotib, birovning oilasini ommaviy joyda sharmanda qilishga uringanligi. Yana qaytarib aytaman, o'zini qizini nikohga berib, Skype'da nikohlatib, ajratib olib, mujohid kuyovim bor, sanlar xotinlar bilan o'ralashib yuribsanlar. Men mujohid kuyovimga, o'sha Suriyani aytyapti, o'sha paytdagi davrda gaplar. O'shanga beryapman men. Bizni ham Alloh nasib qilsa o'sha Suriyaga borishimizga degan gaplari, screenshotlari turibdi qo'limda. Qo'yaymi? Ko'rasizmi? Kimgadir ko'rsataymi? Quruq odamlar shular deganim, shular mana shu odamlar. 8 ta edi, bitta qo'shildi yaqinda ularga, 9 ta bo'lishdi. Xon buvi degani bor bir. Safsata bozlar. Ertadan kechgacha Facebookda nos sotib o'tirishadi. Nos sotib, simichga chaqib o'tirishadi. Popcorn reklama qilishadi. Ha, janjal bo'lib qolsa deydi. Haqda bo'lsak, haq g'olib bo'ladi. Ishora qilib, istiora qilib o'tirmaysan Samandar Akilov. Bu gaplarni gapirayotgan men, Abror Muxtor Ali gapirayapti o'sha gaplarni. Quruqni quruq deyapman. Hasadgo'yni jigara kasal deyapman. Kesin qani yuzma-yuz isbotlasin o'zini haqligini. Isbotlamaydi. Qo'llaridagi informatsiyaning hammasi fohishadan olingan informatsiya. U fohisha ham rosa xor bo'ldi lekin bechara. Ular ham bir tinga olmayapti. U yoqqa kirib gapirib ko'ryapti, bu yoqqa kirib gapirib ko'ryapti. Azizlik boshqa narsa. Azizlik iymon bilan shu asoslangan. Innal izzata lillahi va li rasulihi va lil mu'minin. Izzat, azizlik Allohga tegishli, Allohning mulki. Rasulullohga beriladi u. Rasulullohningga tegishli izzat. Va izzat mu'minlarga tegishli, iymonga aloqador. İmanlı halde bulsanız bu izzet bu. Hani otarçı yazı yaptı bir cahaya kırıp menge, beni yazı yaptı, üyelmeysin de yaptı. Vay. Otarçılıktan üyelmeseken de o. Ben Müslümanlarga ibret bulsun de bar vakiyanı açık aydın, samimi, bekitmesinden, yapırıştan üyelişim gereken. Hacıvayı hali gafıdan buldu. Hacıvayı. Soat 2'de bir hukuzda bitti mitbrat kelip çıkıp durayım dedi yerige. Sizden üyeli yaptı dedi yu. Hatunu uzun yerinden üyeli yapken demiş dedi yu hoca vay. O tarçı menge üyelmeyesin mi dedi. Vay. Sen o tarçılığından üyel, o tarçılığından, duhabı iştahınından üyel. Uyat haqida gapirishdan uyalsan oldim. Men shu uyat haqida gapirsam bo'larmikin degin sen oldim. Voy o'zini eridan uyalarmish deb Hoji voy deb aytadi-yu. Uyat haqida gapirar ekan bu otarchi. Ko'zi ochiq, samimiy
İslam Müslümançılıkta hakiki muhabbeti var insanlar körüp bilip durdu. Sizi uşa kuruklar, harpler, harp degende İslam iman ne bir çekege sürüp koyup özünü katta alıyatkenler. Yaman kursa kursan bolin. Ular yakşı kursa biraz siz kendiniz gerek. Yine ne için beni falanca yakşı kuru yaptı? Değiş gerek. Şu Samandar Akkilif biraderim samimi fikirler kurayım. Nime diyebsiz, kayısı saftasız. İnsan dünya hayatı da neytral zonada yaşamaydı. Ya Müslümanlar tarafta bolasız, ya ki Müslümanlar ki karşı tarafta bolasız. Üçüncü zona yok. Şunun için derrav özünüzü, sahifenizi, özünüzü, safiyizi belgile olayım. Siz İbrahim aleyhissalatu vesselam'ın otga atılgan paytlaridagi otun taşıgan, taşıgan kelte kesek bo'lmang. Su taşıgan chimoli bo'ling. Uçuruş, uçurmaslik Allah'ın işi. Allah Teala o olovni ichkaridan gulga aylantirib qo'ya oladigan zot, bo'stonga aylantirib qo'ya oladigan zot. Tashqaridan kim nimaga xizmat qilganligiga javob beradi. Samandar Akilov, birodarim, kimga nima uchun xizmat qilyapkaningizni o'tirib mulohaza qiling. Javobgarlik albatta bor. Hisob-kitob albatta bor. Bu iymon egalarining birlamchi haqiqati bu. Agar javobgarlikni qilayotgan amalingizni mulohaza qilsangiz, juda ko'p gaplarni gapirmay qo'yasiz. Jim bo'lib qolasiz. Allah Teala haqda sabit kılsın, haqlar safida kılsın. Muradjon Gafurov aytyaptilar, domla tillatishga nima deysiz debdilar. Tillatish deyman. Umar Turkistoniy degan birodarim. Domla ular bilan murosaga kelishishga sizga nima to'sqinlik qilmoqda? Kechirimlik bo'lsanglar yaxshi emasmi? Axir bizlar musulmonmiz-ku. Kimni aytyapsiz ular deganda? Men hamma bilan murosa qilgan odamman shu kungacha. Men bir qancha Hizbut Tahrir jamoalarining liderlariga suhbatlarimda gaplashganman. Murosa qilganman. Murosaki o'sha haq ustida. Sohbetimi eşitip, gapimga kulak salıp, yoldan kayıtken kaçı adamlar var? Menge erigeç demeyim ben hiç kimge. Lekin kim bilen murasa kılay? Kim bilen? Bir fahşanın fahşanın razı bulup murasa kılay mı? Yok. Demeyim ben. Kılal mıyım ben? Akidem doğru kemiydi. Yani fahşanın fahşanın bilen murasa kılal mıyım ben? Bu hasat göy. Ben cigara keser deganimda fizyologik, biyologik tamamına urg'u bermayapman. Allah şifa versin biyologik tamamdan cigara keser bo'lsa. Lekin hasadning ta'rifini aytayapman. Cigara ezilib ketgan bechora hasaddan. U musulmonlarni yomonlasa, tuhmat qilsa, bo'xton qilsa, murosa qilaymi shunga? Mayli bo'xton qilavering deyaymi. Bo'ynimni egaymi? Islomimni xor qilaymi uni oldida? Yo'q, hargiz. Bir fohishaning gapi bilan meni 99-yilda qamalgan deyapti. Toshkentda kelib qamalib chiqqan deyapti. 99-yilda Toshkentda qamalganim shumanman. Tuhmat qilishyapti shular. Jinni misalda degan odam yo'q. 99-yilda Namanganda bo'lganman. Mulla Qirg'izda o'qiganman men. 98, 99, 2000-yillarda Mulla Qirg'izda Namanganda bo'lganman. Toshkentda bo'lmaganman. U fohisha sizlarni yediryapti. Bekorchi behuda. Informatsiyalar. Belki sizler unga yolg'on gapirgansizlar, u gapirib yuribdi. Qanaqa qilib kelishamiz ular bilan? Nima kelishadigan joy bo'lish kerakmi? Bu oq bu. Oqligiga kelishaman har qanday odam bilan. Lekin bir odam kelib bu qora bu desa, ha bo'pti kelishamiz demayman-ku men. Hazrati Umar radhiyallohu anhu dan asar bor. Aytadilar-ki Xolitun nasa fi axloqihim, xolifuhum fi a'malihim.
odamlarning axloqlariga, xulqlariga aralashinglar. Xulqlarini qabul qilinglar. Xo'p denglar, kelishinglar ya'ni. Bu Umar Turkistoniy birodarimiz aytayotgan kelishuvga nimada kelishish kerakligining ilmiy asosini, haqiqatini bilamiz biz. Kelishadigan o'rinlarda albatta kelishamiz. Alloh subhanahu va taolodan qo'rqamiz kelishish mumkin bo'lgan o'rinda kelishmaslikka. Buyruq bu. Salaflarimizning ilmiy nasabimizning buyrug'i bu. Xolitun nasa fi axloqihim, xolifuhum fi a'malihim. Lekin amallarda kelisha olmaymiz. Qilayotgan amallarga kelisha olmaymiz. Axloqda kelishuv qanday bo'ladi? Ba'zi odam, misol uchun deylik, o'ta badjahl. Badjahlligi bilan kelishmayman men. Meni oldimda muloyim turishing kerak deya olmaymiz. Badjahlligiga qarab muomala qilamiz, to'g'ri bu. Badjahl u qoni qaynagan e'tiborga olamiz uni. Ba'zi odamning ko'ngli bo'sh, ikki og'iz gapga yig'lavoradi. Unga biz ezib tashlamaymiz. Nima deymiz? Buning ko'ngli bo'sh deymiz. Unga qarab kelishib yashaymiz. Ko'ngli bo'shligiga qarab muomala qilamiz. Islom ham shuni aytgan. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning o'zlarini hayotlari. Hazrati Umar radhiyallohu anhu iymon keltirgandan keyin boshqa Umar bo'lib qolmaganlar. Iymon keltirgunga qadar qanaqa Umar bo'lsalar, iymon keltirganlaridan keyin ham o'sha Umar edilar. Axloqlari, tabiatlari, jibillalari o'zgarmagan. O'sha Umar, o'sha Umar yoshligida ko'chaning eng urushqoq yigiti bo'lib katta bo'lgan Umar, Umar ibn Xattob, Umarul Faruq bo'lgan paytida ham o'sha shijoatli Umar edi. Faqat derdilar, amallarda o'sha xulqimni to'g'rilardim dedilar. Ya'ni endi ilgari botilgami, fisqqami, nimaga bo'lsa ham rozi bo'lib kelishib ketaversam, endi jahlim chiqsa, botilga jahlim chiqadi, roziligim haqqi deganlar. Xolifuhum fi amalihim. Odamlarning amallariga xilof qilamiz. Ular bilan kelishmaymiz amallarda. Biz o'sha uchun ham gapirayotgan paytimizda doim e'tibor bersangiz, odamlarning amallari to'g'risida gaplashamiz. Shaxslarning shaxsiy yaralishini Alloh uni yaratganligi uchun hurmat qilishlikka majburmiz deymiz, hatto kofir bo'lsa ham. Kofirni ham inson ekanligini hurmatini e'tiborga olamiz. Bu kofir deb suyib sotmaymiz uni. Noto'g'ri, shariat harom deydi uni. Ilmiy haqiqatlar kelishish kerak bo'lgan o'rinlarni xulqlarga, kelishib bo'lmaydigan narsalarni amallarga joriy qilgan. Hilol nashr qilayotgan din yo'lidagi xizmatni sabotaj qilishyapti. Kelishaymiz ular bilan. Umar Turkistoniy birodarim, yaxshilab mag'zini chaqing suhbatni. Yaxshilab eshitingda safingizni belgilang sizdan. To'g'ri siz noto'g'ri saftasiz demayman. O'zaro musulmonlarni birdan bo'lishligini, bir jon bo'lishligini xohlayapsiz, to'g'ri. Yaxshi maqsadingiz, tushunchangiz. Lekin ular, ya'ni siz aytayotgan ular deb ko'rsatayotgan odamlar shu kunga qadar musulmonlar ichida faqat va faqat kelishmaslik uchun kelishib olgan odamlar. Va hum ittafaqu ala alla yattafiqu. Ular ittifoq qilinmaslik uchun ittifoq qilishgan. Musulmonlar orasida kelishmaslik uchun kelishishgan. Ular hamma ishlarning ixtiloflarini gapirishadi-da, ularga raddiya bersak nima deyishyapti? Hali uni gapirib raddiya berib chaynaydi, buni gapirib raddiya berib chaynaydi. Ha, indamaylikmi? Xalaqit qilib qo'yyapmizmi? Qo'y beraylikmi? Nima desanglar deyaveringlarmi sizlar? Yarim to'da axlat chelagining ichidagilar. Yo'q, kimdir gapiradi. Sizlar gapirganinglar uchun kimdir sizlarga raddiya bera oladigan odam chiqadi baribir. Hozircha biz shunga harakat qilyapmiz. Kim bo'lishingdan qat'iy nazar, amaling botilmi gapiraman? Gapiraman. Menga javob berishing shart emas, javob bera olmaysan, o'shaning uchun chaynaysan. O'sha sharlatanlarga aytyapmiz. Ular kelishuvga chaqirayotgani, kelishay bular ya'ni
kelishuv haqidagi gaplarning hammasi bizni ham gapimizni odamlar eshitsin uchun gapiradi xolos. Quruq odamlar, hech narsasi yo'q odamlar. Ummat uchun taqdimot qilgan, ummat uchun bir narsa, mana ey ummati Muhammad, biz mana shu ishlarni qildik degan odamlar emas. Misol tariqasida aytaman, Hanafi mazhabi undoq, Shofiylar mundoq degan odamlar bitta namoz kitobini yozisha olmaydi o'zlari. Umuman mazhablarni chekaga chiqarib qo'yib, 9 ta yoki sahih to'plam hadis kitoblarini hammasini yig'ib olib, namoz mana bunday o'qiladi, boshidan oxirigacha namozni ifoda qilib ber desangiz, hadislarni to'plab 10 yilda ham bitta kitob yozib berisha olmaydi. Ular bilan kelishaylikmi biz? Butun boshli ummatning karvonidan chiqib, bularning vovullashlariga borib turib jo'r bo'laylikmi? Mayli endi kelinglar vovullar. Vovullashingdan kelishadik deyam yo'q, noto'g'ri ya'ni Umar Turkistoniy birodarim noto'g'ri. Siz aytayotgan narsa maqsad, iroda ma'nosida to'g'ri narsa aytayapsiz. Lekin noto'g'ri baho beryapsiz. Biz kechirimli bo'lishlikda doimiy suratda amallarga, xulqlarga kechirimli bo'lamiz, amallarga emas. Biroz jahildor odam kechirimli bo'lasiz. Biroz risksti bor odam tez gapirib yuboradi, kechirimli bo'lamiz. Lekin amaldagi xatosini kechirimli bo'la olmaymiz-da, qanday qilib amalni to'g'rilamasa bo'la olmaymiz. Chunki buyruq bu shariatning buyrug'i. Halilulloh Umarxon Isakov degan birodarimiz, assalomu alaykum domlar. Donorlik qilib qon oldirganda hijomadagi sunnat amalga o'tadimi debdilar. Hijomaning sunnat amal deyishlikni biroz mulohazasi bor. Men aytganman avvalgi suhbatlarda, hijoma tibbiy tomondan, tibbiy jihatdan qaraladigan ish. Va hijoma teri ostidagi qonlarni oladi. Terining ostidagi xiltlarni oladi. Tuzlar joylashgan joylardagi qonlarni oladi. Tibbiy tomondan uni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ruxsat bergan, o'zlari qildirgan ishlardan. Kim uni sunnat ekan deb hamma ham qilaveradigan ish emas. Misol uchun peshin namozidan oldingi, bomdod namozidan oldingi 2 rakatlik sunnat hammaga sunnat bo'lganidek emas, bu hijoma hammaga sunnat degani emas. Bu tibbiyot hal qiladi. Tabibning doktorni oldiga borasiz, sizning mijozingizga, qon aylanishingizga, holatingizga qarab sizdan qon olish kerakmi, ya'ni hijoma qilish kerakmi, yo'qligini ular hal qiladi. Olishlik joizmi, joiz. Qanaqa Rasululloh oldirganlar, bor joiz. U shunaqa ma'noda. Lekin donorlikda tomirdan qon olinadi. Terin ostidan emas, toza tomirning ichidan qon oladi. Uni tibbiy tomondan ba'zi odamlarga manfaati bordir. Lekin tamomiy quvvatingizni oladi ular donorlikda. Bu tamomiy ma'noda tabarruatlarga kiradi, ya'ni xayriyalarga kiradi. Qon topshirayotgan odam, o'sha donorlik qonini topshirayotgan odam unga pul olmaslik kerak. Pulga sotmaslik kerak qonni. U hijomaga aloqasi yo'q. Hijoma bilan bir xil narsa emas, ya'ni xo'p, Murodjon G'afurov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Tilla tishni mumkinmi erkak kishiga debdilar. Tish. Xo'p, tishga tilla qo'yishlik ma'nosiga ijozat bergan ulug' fuqaholarimiz. Bunga ba'zi g'azovatlarda burnidan jarohat olgan bir sahoba kiram borlar, nomlari hozir ismiga kelmayapti. Burunlariga o'sha narsa qo'ydirganlar, o'sha paytdagi tibbiyotdan narsa qo'ydirganlar, yiringlab ketgan, tuzalmagan, boshqa narsa qo'yganlar bo'lmagan, keyin tilla qo'ydirganlar o'sha burunlarining singan joyiga. Tilla qo'yganlarida tuzalgan, yaxshi bo'lgan, tilla mikrob olmaydi o'ziga. O'sha ma'no keltirib ulamolar aytadiki, tilla tish erkak kishiga qo'yishlik joiz, ya'ni u joizligi kasal tishlarga, ya'ni qo'ysa bo'ladi. Hozir boshqa implantat degan boshqa narsalar ham chiqib ketdi. Qimmat tilla tishni ham qo'yishlik joizligi ijozat bor. T-
tilla narsalar taqinchoq sifatida joiz emas, lekin tibbiyot ma'nosi ishlatishlikka zarurat yuzasidan joiz. Abror Ahmad degan birodarimiz, Sheyx Muhammad Said Ramazon Buti rahmohullohning otalari kabi ilmingiz uchun xizmat qilgan ekanlar volidangiz, Alloh rozi bo'lsin debdilar. Alloh umrlarini uzoq qilsin. Olam haqlarida, dadam haqlarida, oilamiz haqlarida balki suhbatlarimiz davomida aytarmiz. Juda katta xizmat qilganlar. Bu xizmat beqiyos xizmatlardan. Biz endi o'zimizga bir maqom, martaba isnot qila olmaymiz. Biz bir talaba bolamiz, talaba insonmiz. Dildan suhbat ma'nosida ko'proq suhbatlashishni orzu qilamiz va suhbatlashamiz. Suhbatimizni eshitadigan alhamdulillahi robbil alamin yaqin do'stlarimiz, qalbi yaqin, gapimiz gapimizga bir-birimizga qovushadigan shunaqa jonli muloqotlarda ham birodarlarimiz bor. Va albatta onalarimizni bu maqomlarda, ya'ni bugungi kunlarga kelib sog'-salomat shu kunlarda yurishimizda juda katta xizmatlari bor. Inshaalloh bularni ham suhbatlarda gaplasharmiz. Ibrat ma'nosida bir narsani aytay. Hammamizga kerak narsa. Insonmiz, musulmon, iymonimiz bor insonlarmiz. Juda katta katta narsani orzu qil derdilar onam. Katta narsani orzu qilib, katta narsaga qadam tashlash kerak o'zi. Talabi ilmga chiqqan davrimda Hazratga shogird tushaman degan da'voni da'von qanaqa umid orzuvini aytardim, o'zim ichimdan aytardim va bu gapni gapirganda atrofimdagilar miyig'ida kulardi. Tuya hammomni orzu qilibdi-da degandik. Chunki bizning maqomimiz, ijtimoiy kelib chiqqan ishimiz, oilamizning qo'li kaltaligi ko'p odamlar bizni ustimizdan kulishimizga sabab bo'lardi. O'sha kulgular ostida bo'lsa ham, lekin ichimdagi ishonch, g'ayrat, onamning orqamda turganlari, o'g'lim o'qi, sen o'qigin, qolgan ishga hech anaqa qilmagin, oldinga bosgin deganlari meni oldinga qadam tashlashimga dalda bo'lardi. 94 yoki 95-yillarda bir kelganman Toshkentga. Toshkentda O'rikzor dahasida u paytlarda o'sha Qur'on tahfizul Qur'on 95 yoki 96 vallohu alam. Tahfizul Qur'on bo'lardi. O'sha joyga kirib, tahfizul Qur'onga o'qishga emas, ziyoratga borganman. Tafsiri Nasafiyni o'tta kitob tarqatishardi. O'qib bersiz, tarqatardi. Tatala bu bir oz mutolaam chiqqan, endi o'qiydigan paytlarim. Borib olganman. Menga berishgan u birodarlarimiz hozir bor, bilishadi u. Hozir yaxshi bo'lib ketganmiz. Bu ibratli bir hodisa, voqea. Kitobni o'qiganimda berishgan, tafsirni olganman, xursand bo'lganman. Keyin shunda xonaqoga kirib, 2 rakat namoz o'qiganman. Shukr namozini o'qib, o'shatda ko'nglimga ko'p narsalar kelgan. Ey Alloh, menga ham shu joylarga kelib madrasalarda o'qish. O'sha joyni aytayapman endi. O'sha xonaqoda sajda qiladigan joy, o'sha namozxonada kirib, namoz o'qib duo qilyapman. Endi haqiqatda tuya hammomni orzu qilayotgan duolar o'zi aslida. Mening sabab dunyosida o'sha joyga borib o'qishga kirishlik uchun hech bitta sababim yo'q. Na Toshkentda tanishim bor, na cho'ntagimda pulim bor. Hech narsam yo'q meni. Hazratdek zotda ilm hazrat yo'q, safardalar bu paytlarda. Ilm o'qiying deyman. Yana aytamanki, qarang, e'tibor beringda, u paytda telefon, sotuviy telefonlar endi chiqqan davrlar bo'lsa kerak, biz tushimizga kirmagan payt va internet degan gap biror kishining xayoliga kelmagan gaplar. Internet degan gap bir kishining xayolini bir uchiga kelmagan davrlar 95-96 yillar. Aytayapmanki, ey Rabbim, menga shunday bir ilm ber, shunday bir xizmat ber. Shunday seni diningni da'vat qilayki, seni diningga odamlarni chaqirayki, butun dunyoga bu da'vatimni o'zing yetkazgin. Butun dunyo, butun yer shariga da'vatimni yetkazgin deb duo qilyapman. 95-yillar O'rikzordagi xonaqoda. 96-yil ketdim Andijonda
rahmatli ilk ustozlarimizdan Eshon Odilxon Hazrat rahimahullohning xonaqolarida ilm o'qidim. O'sha dastlabki ilmlarni keyin Jalabiyda o'qidim 98-yilgacha. 98-yilda Mulla Qirg'izga kirib Namanganda Mulla Qirg'izda o'qidim. 98-99 2000-yillarga kelib, 2000-yilda kelib, keyin Toshkentda Oliy Mahatga imtihon topshirdim. Oliy Mahatga o'qishga grant bilan kirdim. Va 2000-yilda Toshkentga kelgan paytimda 2001-da Hazrat Toshkentga keldilar. Allohning qadari shu darajada aylanyaptiki, 5 yil, 6 yil oldin qilgan duolarim bitta-bittadan mening ro'baro'yimga chiqyapti. Ilm o'qiyapman. Har o'sha 95-96 dan to mahatni bitirgunga qadar ham umuman tijorat bo'lsin, ziroat hech bitta narsaga aralashmayman. Faqat ilm o'qiyman, qayerda ilm bo'lsa harakat qilaman. 2001-yilda Hazrat rahimahulloh keldilar. Borib ziyoratga bordik. O'sha kundan boshlab majlislarda qatnashadigan bo'ldim. 16 yil to vafot topgunlariga qadar oldilarida muntazam bo'ldim. Va o'sha 2000-yilda Oliy Mahatga kirganman Toshkentda bu Hasti imomdagiga. 2001-yilda O'rikzorga o'tkazishgan meni. O'sha xonaqoda sajda qilib duo qilib so'ragan joyimga 2001-yilda qori Qur'on yodlagan o'tganman. Bu joydagi man kalimasi yo'q. Bu joyda meni hech qanday ishtirokim yo'q bu joyda. Bu joyda ibrat ma'nosi bor. Katta narsalarni qalbingizda shubha uyg'otadigan narsalardan ham kattarog'ini so'rayvering. Alloh taolo qodirsin. 2011-2012-2013 yillarga kelganda yoki bundan 1 yil oldin yoki 2 yil oldin jonli efirlar boshlandi. Jonli efirlarda Amerikadan assalomu alaykum va rahmatulloh deb yozishadi. Yaponiyadan yozishadi, Koreyadan yozishadi, Rossiyadan yozishadi, Xitoydan yozishadi. Yer sharining qayerida o'zbek zabon millatimiz qahramonlari, o'zbek zabon millatimiz musulmonlari bo'lsa yozishadi. Men o'tirgan joyimda o'sha duoyimni eslayman. Allohga qodir, Allohga har narsa oson, Alloh qodir zot. O'sha duoni qilayotgan paytimda men aytayotgan gapimni butun dunyoga yetkazgin degan duoyimni qandaydir uslub bilan Alloh subhanahu va taolo menga beryapti, dunyoni o'zida ijobat qilyapti duoyimni. Bu ibrat, oy musulmon birodarim. Allohdan xohlagan narsangizni so'rang. Juda katta narsalarni so'rang. Yo'q, bo'lishi mumkin emas degan narsalarni ham so'rang. Yo'q, shu dunyoni o'zida beradi. Yoki uning uchun ajr beradi, yoki shu duoingizga albatta qiyomat kunida daraja beradi. Juda katta maqsadlarni, juda katta orzularni, juda katta yaxshiliklarni niyat qiling. Tirik jonli misolman, o'zimni hayotimni men qisqa bitta ibratni aytayapman. Onam misolida kelib chiqyapti, onam orqamda turib shuni, onam menga dalda bo'lib qilgan yaxshiliklari bu. Shu onamga tuhmat qilayotgan, o'sha mirquruq onamni zinoda ayblagan. Valati zino degan meni, mirquruq. Men keyin uni lichkasiga seni onang buzuq, bu ki seni onang buzuq kiysan meni onamni zinoda ayblayapsan dedim. Men o'yladimki, uni lichkasidagi gaplarida bu sal ta'sirlansin. Ommani oldida valati zino deyapti. Valati zinodan tug'ilgan emasmikin deyapti. Hozir ondan oldiga kompromat deb menga qo'yyapti-ku narsalarni. Meni valati zino degan gaplarni olib tashlab qo'yyapti u. Keyin odam men asabiylashib shu gaplarni gapirganman, meni gaplarimni qisib onam kesib, onamni so'kdi deyapti. Mana shu odamlar bilan. Lekin ibrat ma'nosida. Onam shunday qahramon,
Men uchun dunyoda eng qahramon zot. Meni hamma qarorlarimni eshitadilar, hamma qarorlarimga duo qiladilar. Noto'g'ri ish qilib qo'ysam, masalan, noto'g'ri ish sifatida bo'lsa, indamaydilar. Shu ishni qilma demaydilar. Indamaydilar, holatlaridan bilaman. O'sha bizning oilamiz to'g'risida bo'lgan hodisalarda onam bir soat gaplashganlar o'sha bilan. U tulki, timsoh, iflos onamni aldagan, yozib olganman, hammasi turibdi. Sizni xizmatingizni qilaman, undoq qilaman, mundoq qilaman, tilga yog'lamachilik qilib, fohisha. Onam rozi bo'lganlar, meni qarorlarimni qabul qilgan, qo'llab-quvvatlaganlar, lekin oxiri shu ish shu hodisaga tugadi. Men ibrat ma'nosini aytayapman, doim meni ko'pchilik eshitayotganlar yaxshi bilib taniganligi uchun do'stona ma'noda ko'p narsalarimni ochiq-oydin gapiryapman. Bu ibrat ma'nosini olaverasiz. Meni gapimdan yoqmagan joyini tashlab olavering. Hamma gapim meniki qonun demayman. Meni gapimni birortasini olmaslikka ham haqqingiz bor. Majburiy emas bu, erkin mavzu. Muhabbat majburiy, muhabbat bo'lmaydi. Qalblar Allohning qo'lida. Alloh subhanahu va taolo Jibril alayhi salatu vasallamga aytadi: "Ey Jibril, men falonchini yaxshi ko'rdim, sen ham yaxshi ko'rgin" deydi. Jibril alayhi salatu vasallam butun farishtalarga aytadiki: "Ey farishtalar, falonchini Alloh yaxshi ko'rdi. Falonchini men ham yaxshi ko'rdim. Sizlar ham yaxshi ko'ringlar" deydi. Butun farishtalar yer yuziga tushib, odamlarning qalblariga ilhom qilishadi. "Ey falonchilar, falonchini Alloh yaxshi ko'radi. Falonchini farishtalar yaxshi ko'radi. Sizlar ham yaxshi ko'ringlar" deydi. O'shuning uchun ba'zi odamlarga samimiy odam o'zi muhabbat qilib qolaveradi, o'zidan o'zi yaxshi ko'rib qoladi, samimiy bo'lib qoladi. Buning ziddi ham shu. O'sha hasadgo'ylarni kim yaxshi ko'radi? Ular bilan muomala qilayotganlarga yaxshi e'tibor qilinglar, til yog'lamachilik qilib, oldida xiring-xiring qilayotganlar ularning yomonliklaridan qo'rqib til yog'lamalik qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, dunyodagi eng badbaxt odam yomonligidan qo'rqib yaxshi gapirilgan odam deganlar. Yomonligidan qo'rqishadi. Yomonlik qila olmaydi ular. Yomonlik qila oladigan odamlar. Ya'ni zino qila oladigan fohishadan hamma narsa kutish mumkin bo'lganidek, bulardan ham hamma narsa kutish mumkin. Hamma narsa kutish mumkin. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatidan ayirmasin. Xo'p. 3 soatga borib qopti suhbatimiz. To'xtatamizmi? Men charchamadim, lekin bugun biroz yengilroq, kayfiyatimiz yaxshi. Ishlarimiz alhamdulillah robbil alamin joyida. Charchagan bo'lsanglar to'xtatamiz yoki ozgina davom etamiz desanglar davom etamiz. Asadulloh Ruziyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla, salomatmisiz? Savolim bor edi. Vaqtinchalik muqimlikda yashayotgan kishi o'sha yerdan boshqa biror safar masofasi topilmaydigan qishloqqa yoki tumanga chiqsa musofir bo'ladimi debdilar. Vatani iqomatga joylashdingiz. 15 kundan ko'p turadigan joyingizdan endi safar masofasi bo'lmaydigan joylarga borib kelsangiz, muqim buzilmaydi. Muqimlik buzilmaydi. Lekin safar masofasiga borib kelsangiz, muqimlik iqomat vatani iqomat buziladi. Qaytadan vatani iqomatni niyat qilish kerak. Ya'ni sharoitni o'shanga to'g'rilash kerak bo'ladi. Rayonlarga 10 km, 30 km, 40 km joyga borib kelsangiz, iqomat vatani iqomadan unda sizni iqomat vataningiz buzilmaydi. Abdulmajid Xalilov degan birodarimiz. Savol: "Assalomu alaykum qora aka, men Turkiyada ishlayman. Menga boshlig'im zakot beraman deydi. Olsam bo'ladimi? Oilaviy sharoitim O'zbekistonda yaxshi-yu" debdilar. Oilaviy sharoitga emas, nisobga qaraladi. Agar sizning shaxsiy mablag'ingiz, shaxsiy mulkingiz nisobga yetgan bo'lsa, ya'ni
ihtiyoj mollaridan tashqari nisobga yetgan bo'lsa zakot ola olmaysiz. Lekin musofir odam zakot olsa bo'ladi, uyga yetib olgun qadar. Masalan, hajga bir kishi chiqdi, uyda boy, lekin musofirchilikda puli yetmay qoldi. U zakot olib, to uyga yetib olgunga qadar o'sha zakotdan foydalansa bo'ladi deydi fuqarolarimiz. Lekin siz Turkiyada ishlayapsiz, xohlagan paytda uyingizga kelib ketasiz. Agar uyingizdagi mablag'ingiz zakotning nisobiga yetgan bo'lsa, unda sizga zakot bersa ololmaysiz. Lekin oilaviy sharoitingiz yaxshi-yu, nisobingiz yetmagan. Zakotning nisobiga yetmagan bo'lsa, unda zakot ola olasiz. Behzod Xurramov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Hozir xorijda o'qiyapman. Bu yerda deyarli 80% go'sht mahsulotlari cho'chqa, qolgani mol va tovuq go'shti. Lekin mol va tovuq go'shtlarida halol standarti yo'q. O'zbeklar yig'ilib qo'y olib so'ymoqchi edik. Sal qoldi 1,5 million euro jarima to'larkanmiz. Jarima bor ekan. 6 oy bo'ldi kelganimga. Kelishimdan oldin 75 kilo edim, hozir 65 kilo bo'lib qoldim. Qanday yo'l tutsa bo'ladi? Maslahat bersangiz rahmat debdilar. Alloh taolo safarlaringizda o'zi yordamchi bo'lsin. Go'sht masalasida endi halol bo'lish kerak albatta. Ba'zi yo'llar bor. Kosherni yahudiylarning kosherni magazinlari bor. O'sha joyga borib surishtiring. Ular go'shtni qayerdan olib kelyapti. Ularning qassoblari bo'ladi. O'shalarga iltimos qilinsa, sharoit qilib so'yib ber deyilsa, ular ham so'yib berishi mumkin yoki kosherni o'sha ularga ham yahudiylar ham cho'chqa yemaydi. Ishonchli bo'lsa, yahudiylar so'ygan kosherni mahsulotlaridan sigir bo'lsin, qo'y bo'lsin, tovuq bo'lsin olib ishlatish mumkin. Lekin avtomatda so'yilgan tovuqlar joiz emas bo'lmaydi. Va undan tashqari o'rniga baliq mahsulotlariga o'rganing. Va go'shtni o'rnini bosadigan soya mahsulotlari bor. Oqsil mahsulotlari o'zingizga ehtiyot bo'ling, qarang, safarda musofirchilikda omonatsiz. Siz uchun sizni qadrlaydigan oilangiz bor. Siz keraksiz oilangizga. Biz musulmonlar uchun albatta mutaxassis ma'nosida keraksiz. O'zingizni urintirmang, qiynamang. Taqvo qiling albatta. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ Oyati kerimesi bu ilahi ko'rsatma. Bu yolg'onmas. Kim Allah'tan takva kılsa Allah unga çıkar eşiklerini açıp beradi, ko'rsatadi. Hiç kaçan tupike kırıp kalmayasız Allah'dan takva kılıyapsız. İnşallah sizi yolcu ko'rsatadi. Kim Allah'a tevakkal kılsa Allah unga kifayadır, yeterlidir. Tavakkal qilishlikka, suyanishlikka Alloh yetarlidir. Bu oyatlar sizning ruhiyatingizni cho'ktirmasin, ya'ni ko'tarsin, dalda bo'lsin inshaalloh Robbil alamin. Yaxshiliklar oldingizda va u o'sha harom narsalardan saqlaning, o'rniga tuxum mahsulotlari bor, oqsil ma'nosida. Suvan deydi turklar, bizda nima deymiz? Loviya mahsulotlari bor. Mosh mahsulotlari go'shtning kaloriyasini beradi, mosh mahsulotlari, loviyalar bor, chechevitsalar bor, bular ham go'sht oqsil mahsulotlarini beradi. Baliq mahsulotlariga, ikra mahsulotlari, shu baliq mahsulotlariga qarang, e'tibor bering. Oqsil o'rnini to'ldirgan narsalar bor. Hargiz u haromga o'zi haromdan saqlanganingiz uchun so'rayapsiz, lekin majburman deb harom yeb qo'yishlikka o'tmaslik kerak. Uni qidirish kerak. Faxriddin Rahmonqulov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Biz Koreyadamiz. Bizga o'zbeklar halol deb go'sht sotadi. Biz olib yeymiz. Bizga halol deb sotadi. Halolmi debdilar? Xo'p, bu ham bir ba'zi jumlalar qolib ketgan savol. Halol deb sotsa halol bo'lib qoladi degan qoida yo'q. Ya'ni halol deb sotsa harom bo'lib qoladi degan qoida ham yo'q. Halollikning o'zini qoidalari bor. Halol bo'lib so'yilgan bo'lsa, halol joydan olib kelingan bo'lsa, halollikka
standartlarni qo'yib shuni amalga oshirilgan bo'lsa, albatta u halol bo'ladi. Lekin halol deb harom go'sht sotsa halol bo'lib qolmaydi. Olayotgan odamlaringizni diyonatiga ham qarang. Bu Koreyada bizda yaxshi birodarimiz bor, Hoji bobo nomi bilan mashhurlar. Shu kishilar bilan maslahatlashing, ular bu narsalarga yaxshi e'tibor qaratayotgan birodarlarimizdan, diyonatli odam, musulmonlarga ko'p xizmat qilayotgan odamlardan. Biz u kishilarni diyonatiga ishonchimiz bor. Avstraliyadan, yana ba'zi joylardan go'sht olib kirib sotishyapti menimcha, ular shuni e'tiborini qilishyapti. O'sha birodarlar bilan gaplashinglar. Olayotgan odamingizning albatta diyonatiga e'tibor bering. Yolg'onchi odamlarni halol deb sotgan narsasiga ishonib ketmang, ya'ni. Muhammad Shokir Umarali degan birodarim haqqimizga duo qilyaptilar. Bu birodarimiz ishonchli ahli ilm, taqvoli, e'tiborli ulamolarimizdan Hazrat Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning ishonchli e'tiborli shogirdlaridan ko'p yaxshi iltifot qilardilar. Bu zot ko'p shogirdlar ham chiqarganlar o'zlari ham bizga qilayotgan duolari bizlarni biroz xursand qildi. Ya'ni biroz emas, ko'p xursand qildi. Bu zotlar bilan biz Hazrat majlislarida yo'llarimiz kesishgan. Avvalam do'stligimiz yaxshi edi. Biz Hazratning omonatlari sifatida ularga e'tibor qaratamiz. Ularning duolari bizlarga sharaf berdi. Alloh taolo sizni ham umringizni uzoq qilsin, qilayotgan xizmatlaringizga Alloh subhanahu va taolo barakatlar bersin. Haq subhanahu va taoloning himoyasida bardavom bo'lishligingizda Alloh taolo bizga yordamchi bo'lsin. Muxtor Ali Buriyev degan birodarimiz opamizning haqlariga duo qilsangiz deb bet topdilar debdilar. Suhbatni oxirida inshaalloh duo qilamiz, suhbatni oxirida. Muhammad Yahyo Ahmedov degan birodarimiz ham duo so'rayaptilar. Assalomu alaykum ustoz, yana murojaat qilyapman. Duo qiling, ukam Hindistonda davolanishyapti. Shifo so'rab duo qiling ustoz. Shu o'rinda ota-onam, oila a'zolarimiz, hamma mu'min musulmonlar haqqiga duo qiling. Umringiz uzoq bo'lsin, ilmingizga ilm qo'shilsin, Alloh rozi bo'lsin debdilar. Demak, duo bilan suhbatimizni yakunlaymiz. Bugun ham sal suhbat cho'zildi. 3 soatga borib qopti. Ajratgan vaqtingizlarga Alloh taolo barakot bersin. Kamchilik, nuqson, xatolarimiz o'zimizdan. Bu xato, nuqson, kamchiliklarimizni Haq subhanahu va taolo o'zi afu qilsin. Istig'for aytamiz. Xato bizni kasbimiz. Bu xatolarimizga tavba qilamiz va yaxshi, to'g'ri gaplarni gapirgan bo'lsak, bu Allohning tavfiqi, hidoyatidan va ustozlarimizni bizlarga o'rgatgan ilmlari asosida javob beryapmiz. Bu savob, ajr lardan ustozlarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi bahramand qilsin. Yaxshi to'g'ri gaplarni gapirgan bo'lsak, ularning ajridan o'zimiz ham va bizlarga ta'lim bergan, ta'lim yo'lida xizmat qilgan barcha solih ustoz, ustozalarimizga Alloh subhanahu va taolo o'zi ajrlar yetkazsin. Hindistonda davolanayotgan ukalari bor ekan birodarimizni. Allohumma robban nas adhi bil bas anta shafi اشفي يا شافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا داء لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسالك اللهم موجبات رحمتك
وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. فروردگارا boshqa birodarlarimiz ham, mana opam opalarini haqlariga ham duo so'raganlar, boshqa duo so'raganlar bor. Barchalarimiz shu duolarda sherikmiz. Albatta musulmon ummatining mushkulotlarini Alloh subhanahu va taolo o'zi yengil qilsin. Haq subhanahu va taolo qalblarimizda o'zi rozi bo'ladigan shar'iy maqsad orzularimizga o'zi erishtirsin. Oilalarimizni mustahkam muhabbatli iymon, e'tiqod, taqvo yo'lida o'zi birlashtirsin. Bizlarni taqvodorlarga imom qilsin. Bizlarni taqvodorlarga taqvodorlar jamoasidan qilsin. Haq subhanahu va taoloning roziligi uchun musobaqalashadigan ummat bo'lishimizni Xudo taolo nasib qilsin. Fitnachilar, fasodchilar, fosiqlar insofga kelsin. Agar insofga kelishmasa, o'zlari bilan o'zlari Alloh subhanahu va taoloning muomalasiga ro'baro bo'lsin. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni qilgan amallarimizga o'zi ajr, mukofotlar bersin. Subhanaka allohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.